Bilgem bu seyiz. Serdar Atamuralov. Yapayım. Esselamu Aleyküm Usta Cenab-ı Hürmet'te. Aleyküm Selam ve Rahmetullah. Savallarım bari de versen bölüm. Hı hı. Hazır. Biz yenge bir terebelimiz bir ya yakın raflarda bir namaz okuşuna başladık. Hazır çetildemiz. Şu çünkü mesela biz cuma namazına barsak bir yerdekiler Fatiha'nda kıraatı cüda bir yakşı yemez. Yani doğru bir okşanmaydı. Bizler onlar yakarayanda beni özüm Kur'an'da tecvidini selpe basayım örgengen ben. Şunu da bir biraderimiz aydı ki şu Fatiha'nı içinden okusun bolat deyip. De. Fakat Fatiha'nı. Şu neresi caiz mi deyip düşünmek istedim. Bu birincisi. Hop. O'zi şu imomning orqasida turgan kişi Fatiha'ni o'qiydimi yo'qmi? Rafuliyadayn qilsa bo'ladimi yo'qmi? Aminni jahriy aytish, ishora-i sabboba. Bir qancha savollar bor. Mana shu savollar ichida men masalan o'zim Hanafi mazhabi mansubiman, Hanafi mazhabiga ko'ra imomni orqasida turgan odam Fatiha'ni o'qimaydi deyman, rafuliyadayn qilmaydi deyman va aminni jahriy aytmaydi deyman va bularning barchasiga ilmiy asosda dalillar bilan quvvatlab bera olaman. Qur'ondan, hadisdan usulga chiqarib bera olaman. Lekin shu o'rinda bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Butun yer yuzidagi musulmonlar hamma faqat bitta mazhabda bo'lishlikka majbur emas. Boshqa mazhab odamlari, boshqa mazhabga mansub bo'lgan shofiylar bor, hanbaliylar bor, malikiylar bor. Ularni mazhablarining ijtihodiga amal qilayotgan odamlar bor. Xoh u bizning millatimizga mansub, xoh boshqa millat bo'lsin. Mana shu haqiqatda shuni to'g'ri tushunishimiz kerakki, kim qaysi mazhabga ilmiy asosda ergashayotgan bo'lsa, uni ixtiyorida. Lekin bitta mushkila bor bizda. Masalan, men Hanafiy mazhabidaman. Rafuliyadayn qilmasam, rafuliyadayn qilmayapti, bular dalili yo'q deb kimdir ta'na hujum qilishligi noto'g'ri. Hujum qilmang. Men rafuliyadayn qilmayman, chunki dalilim bor. Hadisdan dalilim bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning eng oxirgi namozlarini ko'rgan Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ni payg'ambar alayhi salatu vasallam sallu kama ra'aytumuni usolli hadislariga ko'ra payg'ambarning hadisini, ya'ni payg'ambar alayhi salomning namozlarini sizlarga o'qib ko'rsatib beraymi dedilar shogirdlariga. Ha deyishdi. Shunda o'qidilar, dastlab rafuliyadayn qildilar birinchisida. Keyingi rukunlarda qilmadilar. Shu eng oxirgi namoz bo'ldi. Abdulloh ibn Mas'uddan bu holatni Alqama ko'rdi va o'zidan keyingi shogirdlarga, tabaa tobiinlarga o'qib berdi. O'qib bergan paytida o'sha Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan ko'rgan namozni o'qib berdi. Alqamaning namozini Ibrohim Nahai ko'rdi. Ibrohim Nahai xuddi shu rivoyatni Hammod ibn Sulaymonga o'rgatdi. Hammod ibn Sulaymon xuddi shu rivoyatni Abu Hanifa rahimahullohga o'rgatdi. Abu Hanifa xuddi shu rivoyatni Imom Muhammadga o'rgatdi. Imom Muhammad xuddi shu rivoyatni Zohir rivoyiga kiritdi. Mana dalilimiz bor ya'ni. Bu ma'noda biz rafuliyadayn qilmayotgan bo'lsak, aminni jahriy aytmayotgan bo'lsak, imomning orqasida maxfiy namozlarda Fatiha surasini o'qimayotgan bo'lsak, bizga hujum qilmanglar. Bular adashgan, zaif demanglar. Dalil borasida haqiqiy ma'noda isbotini keltirib beramiz. Mushkilani aytayapman. Bugungi kunda jamiyatda bo'layotgan islomiy insoniy birodarchilikka putur yetkazadigan uslublarni oldini olish uchun aytayapman. Lekin men
meni oldimda do'stlarim bor, birodarlarim, yaqinlarim, tijoratchilar, har turli sohaning odamlari bor, o'rtoqlari. Ba'zilari masalan, omini jahri aytishi mumkin, qo'lini rafliyadan qilib namoz o'qishi mumkin, Fotihani orqada turib qiroat qilishi mumkin. Men ularga indamayman. Nimaga? Avvalo ular o'zlari so'ramaguncha ularga men mudohala qilmayman, chunki Alloh bilan uni o'rtasidagi ish. Lekin mendan so'rasa aytamanki, bu ishdan ko'ra meni dalilim quvvatliroq deyman. Shu asosda juda ko'p odamlarga ilmiy asosni yetkazishga harakat qilyapmiz. Alhamdulillah yetyapti. Xuddi shunaqa. Endi siz yashayotgan joyda Cuma imamının kıraatı da işgal bulsa, arkada durup Fatiha'nı okuyanız bilen o namazını buzup koysa sizin namazınız namaz olup gitmeyin. Çünkü buzulgen namazı iktidar kılgen adam özü kaytattan okuma günce namazı namaz bulmaydı. O natoğru talimat. Fatiha'nı okup koysayın bu oldu böyle orada. O Cuma buzgenindeki seninki rast olup getirdiğinizi doğurmaz. İmamın kıraatı buzulganligini kimde kim bilse onun namazı fasit olur. Kayıtı okuş gerek. Şimdi siz Hanefi'men deseniz Fatiha'nı okumayız arkada. Onun delili var. İbn Abbas'tan hem rivayet var. Benimce İbn Umar'dan hem rivayet var. Müşkatül Mesabih'te alakada kigen. Sahabe-i Celil arkada durup Fatiha namazını mahfi namazda Fatiha namazını arkada durup okuyanlarga ağzıga tuprak tolsun degenler. Bunu rivayet degenler sahabe. Şimdi başka mezhep ulamalarının delili var. İmam Şafii aytadılar ki hadis-i şerif var. La salata limen lem yakra bi fatihatil kitab degen hadis var. Fatiha suresini okumagan adamın namazı namaz emas. Şu hadiske göre arkadaki adam hem Fatiha'nı okuydu dedi. Ben bugün bazı joylarda görüp kaldım. Şunu targ'ib kılıp şu asas deyip örgütçü yaptı. Toxtayın. Bu Şafiilerde şunaka. Hanefi'men degen adam okumaydı. Biz Hanefilerden hem Şafiilerden hem hadisten olamız degen adam bekarlarına aytibdi. Alalmaydı hadisten. Alalmaydı hadisten. Bu hadisini aynı şu tariqada, aynı şu cümlede kelgan başka tariqası var. La salata li jaril masjid illa fil masjid degan hadis var. Masjidning qo'shnisining namozi namoz emas, illa masjiddagina namoz degan hadis var. Bu Fatiha'ni o'qimasa namoz bo'lmaydi degan odamlar masjidning qo'shnisini faqat masjiddagina namoz namoz bo'ladi degan gapni quvvatlolmaydi. Nimaga? Unga ijmo bor. Kamil namaz bo'lmaydi degan ma'noda u. Biz Hanafiylar bu hadisni nima deydi? Ha, kamil namaz bo'lmaydi. Fatihani o'qish kerak. İmam o'qish kerak o'zi. İnnama ju'ilal iman liyutimma bih degan hadis var İmam Buxoriyda. İmam saylashdan maqsad nima? İmam saylashdan maqsad orqadagilarning namozini tamomiga yetkazib berish uchun. İmam oku beradı bizge. Bo'ldi. Biz Allah'a akbar iktidar kılamız, jim turamız. Bizim namazımızda imam oku beradı. Halgi rivayetler var. Ağzıga tuprak dolsun degen. Tahdid de rivayetler var. Tahdid. Nimaga Fatiha bizde farz emas, vacib. Hadis-i şeriflerge buyruqqa ko'ra vacib. Farz emas. Nimaga? Çünkü Kur'an-ı Kerim'nin ayeti var. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Qur'an namazda o'zingizga muyassar bo'lganini o'qing deyapti. Bu farz bu. Demek muyassar bo'lganini o'qishimiz bilan namaz namaz bo'ladi. U eng kamida qisqa oyatdan 3 oyat, eng kamida qisqa oyatdan 3 oyat, uzun oyatdan 1 oyat kifoya. Shu farz, farzga kifoyasi shu. Fatiha vojib. Okumasak sadece sahur bilen namazımız namaz bo'ladi. Başka mezheplerde Fatiha okulması namaz namaz bo'lmaydi. Qaytadan o'qish kerak. Endi şu ixtiloflarni ichida yechim qayerda desa biz Hanafiyimizni ha Hanafiyda sekin amal qilaveramiz. Dalilimiz quvvatli birodarlar. Agar dalildan kimdir kimningdir qalbida shubha uyg'onib qolsa chiqsin men qanoat hosil qildirib qo'yaman. Ya'ni Qur'ondan, hadisdan, usuldan, oyat, hadis
sahabenin amelinden kursatı veremem. Hanefilerinin namazları aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin namazı. Bunu hiç şüphelene degen, ikkilene degen cahı yok. Şimdi imkan tuğulup kaldı, derrav hanefilerinin amellerini zayıfke çıkarışkı urunuşluk doğurmaz. Bu biraderçilikke putur yetkazadı. Hanefi mezhebedeki amel kılıp yürgen adamlarge Fatiha'nı okuara vur. İşte nasıl kımaydı? Hani buzulup koydu, sen namazın namaz buradı. Bu natoğru usul bu. Natoğru kıyas. Uyun-u Suud degen, Dimeşk'te katta bir allama kişi bugün. Şu kişinin aldığı bitti mihanik, injiner. Zavodda mihanik. Kolu da ikide kavazından kepti deydi. Bana Hanefiler kafir buldu demiş. İyi. Demek ki Hanefiler kafir buladı dese. Bana İmam Müslim'de La salatı limen lem yakra bi fatihatil kitab degen namaz hadis var mı? Ha, hadis var. Nima degani? Fatihani o'qimagan kishining namozi namoz emas degan hadis. Bu hadis bormi? Ha, hadis bor. Demak, Hanafiylar orqada tursa Fatihani o'qimaydimi? Ha, o'qimaydi. Xo'p, o'qimagandan keyin uning namozi namoz bo'lmaydimi? Ha, namozi namoz bo'lmaydi. Namoz o'qimagan odamning hukmi nima? Mana bu hadisga ko'ra kufur. Ana ko'rdingizmi? Hanafiylar kofir bo'ldi demiş. Usulni qarang. Qayoqdan qayoq qop kelyapti. Mexanik o'zi. Beş barmakçı uzun. Kanakasıge bu üstünde çıkar yaptı. Çünkü Yunus'u rahimahullah imam arkası da Fatiha'nın okuş doğrusu da Allah'a kitap yazgandı. Bu şey kitapta kiyin Hanefilerinin delillerini kazık kılıp kakıp boyu. Ondan taşkari Eylai Sünnen degen kitap var. Tahanevi rahimahullah'ın kitapları. Bu şekilde turuptu. Demek bu ne kadar mevzularda siz Hanefi misiniz? Serdar Bey Hanefi bugünümüzden ki Hanefiler imam arkasından Fatiha'nı okumaydı. İmam kıraatta adaş yaptı. Tecviti yakışmaz. Namazını buzadigen kadar bulsa namazınızı kayıttan okuvalas. İçimi bu. Namazı buzsayam arkadaki adam Fatiha'nı okuyorsa namazı namaz bulup kalmaydı. Yukarıdaki mekanikin usulü yokuşurken yap. Bunun için taklif kılıyetken bu olsa. Doğru. Taklif. Çümdeyiz mi? Rahmet. Hem Fatiha'dan sonra hem Zemtür'ü ötmezden aldı. Hem onlar bir ruku kıladan derecede hem vakt turadılar. Nümenge turadı onu bilmedim de. Lekin şunday vakt turadılar. Şu biraderim saydı. Şu ruku kıladan vakti çelip dursa uca namaz emez diyen. Vardı. Ya, şimdi bazı usuller var. Uşa Fatiha'nın okuması namaz bu meyde degen gapten kip çıkıp bazı bugün zamanavi yani zamandaşlarımız Fatiha'nın okuyandan kim kütüp turadı. Arkadaki adam Fatiha'nın okuvasın dedi. Bu hiç bitti sünnette yok dedi. Peygamber aleyhisselatü vesselam'dan hiç bitti usulde varlık bulmayan. Bu hatalıgını ulamalar etken. Şimdi Hanefilerge işinler hata demese ben hiç kaçan ularga karşı yapırmayayım. Yani kayıt ediyorum. Yakın tanışlarım, şogurtlarım, beni ülpetlerim, yakın dostlarım içinde kop. Her türlü sohbetlerini içtim. Özüce her kıl halette bu geller kop. Ben ularga tanıkmayayım. O bile Allah ortasındaki iş. Ben onu hocayenim esmen ki onu buyruk kıladırken. O sonrası eğitemeliyken. Sonrası bana bu, bana bu delil. Yakında bir ortağım soradı. Ben Rafael'e ben kılamam dedi. Ya kılamam dedi. Çünkü ben şunu delilde bilemem dedi. Ya barıp Hanefilerin delili zayıflike varıp kaldı. Ben ettim ki ha Rafael'e ben hakkında hadisler var. Lekin ular nasıl bulgen bulsa ne kılasam dedim. Nasıl bulgen amelden tohtagen bulsa. Çünkü namaz birinci farz bulgenden ta ahirge okul günge kadar bırakılı bu megen. Namaz asta asta toldurup en ahirgi namazını Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anhu rivayet kıyken. Bundan aldım şu Abdullah ibn Mes'ud'un hadislerini o genden ki Ebu Hanife etediler ki rivayetler yukarıdaki adamlar hazır adamlar mez. Yukarıdaki adamlar. Ebu Hanife'nin ustazı kim? Hammad ibn Süleyman. Hammad ibn Süleyman'ın ustazı İbrahim Nehai. İbrahim Nehai'nin ustazı Alkame. Alkame'nin ustazı
Abdullah ibn Mes'ud. Bu silsileye hiç kim til tekiz almaydı. Bu kadar sahih, bu kadar kuvvetli, küçülü silsile bilen keliyatı Rafliye'den yok. Ne mi kulasayı kelimiz dese, demek Rafliye'den bugün doğru sahih rivayetler, lakin nasih bugün, amaldan kogen. En ahirgi kamil namaz bu. Abu Hanife bilen Abdullah ibn Mübarek ortalarda tortuşu var. Tortuşu var. Abu Hanife Rafliye'den kımasından namaz okuyorlar. Birinci Rafliye'den var kirişte. Kirişten başkası da yok. Abdullah ibn Mübarek Rafliye'den namaz okuyorlar. Şimdi Abu Hanife etken ekenler ki üç evende üç almadığınız ha degen ekenler. Yani hadi kollu kutuğunu vuruş bu namazda artıkça amel. Hadislerde boru kiyin artıkça amel bu geldiği için nasıl oldu? Kızık bir lataif bu. Sanada da biraz işgal var bu hadiste. Lekin bu hadise kitaplarda var. Manakıplarda kigen. Yani artıkça namazda artıkça hareketten saklanış gerek. Degen manada. Yine başka sahabelerden rivayet var. Rafliye'de inkiliyetken adamını kurgen bazı sahabeler açken ki nime ge gicinilegen attı dümüge okşak kolu yüzünlük gülete uğrasız degen sahabeler. Bu sünnet üstünden külüşmez. Sahabelerde var rivayet. Çünkü bu artıkça iş. Yani şunca rivayetleri var. Yakında bu gapını yaparken önümüzde ekleyin. Nime kılışıptı? Fazıl Karakene uşa Rafliye'den kısayem namaz okuyayım. Çünkü bu degen gapları ge beni gapımla bana abrarga raddiye Fazıl Karakene'den de kop koyuş. Fazıl Karakene Allah rahmet kısa. Ben o Karakene uzunluğu hiç kaçan yani teyin görmeyeyim ben o üstün adamlar. Katta hizmet kıyan insanlar. Allah rahmet kısa Fazıl Karakene kıyan hizmetlerini ondan beri bizge nasip kısa dokunumuzu Osman Gatamız. Lekin bu meselede dostum, bu meselelerde o da işançlı, kuvvetli delilge egemez. Hanefiler Rafliye'den kılmasligini hadisler bilen, işançlı usuller bilen ispatlar bire olamız. Fakat bunda braderçilikke putur yetmezlik gerek. Kısa kıla vursun. Lekin bizni kılmasligimizi tane kılmasın. Hanefiler kelip savol sorası bazı dostlarımız. Ularga ham hadiste şu, Rafliye'den kılavur. Fatiha'nı okuyur arkasında, mahrim olsa okuyur diyebdi. Noto'ru bu. Noto'ru ıhtılafke sebep buluyordu. Müslümanlar ortasındaki braderçilikke putur yetkazı yaptı. Yaş balalar çıkıp alıp ki yine özlerce mantaj, şantaj işlerini kılıyor. Şunu arkasında. Özü Rafliye'den sünnet emellerden. Braderçilik, birdemlik, farz. Farzge putur yetkazışı yaptı. Bunu aldan alışımız gerek. Hop. Yani son. Şimdi biz yakın aralarda namaz okup başlayan edik de. Şimdi cemaat bul hem okuyanda. Şimdi evvel bilmeseydik. Şuna kadar geçtik. Şu doğru mu yok mu anık bilmedim. Sizden sonra işini işledim. Üçüncü mesela Şam ve Hutan namazlarda. Cahri okuyanda. Üçüncü ve dördüncü rakatlarında. İçinden okuydu. İmam içinden okuydu. Hem uyganlar hem içinden okuydu. İşken edemiş. Doğru mu? Yok. Bizde Hanefilerde okumaydı. Hatır etken. Bizde Hanefilerde okumaydı. Okumaslıkta küçülü delillerimiz var. Şunlar değil mi? Üçüncü rakatta. İmam üçüncü rakatta hem üçüncü, dördüncülerde hem taşına çıkıp okuydu. Ha? Üçüncü, dördüncü rekatta avuz çıkarmaya okuydu. Biz köp mescidlere katnak görmeyenler sonra sizden sonra işte. Sizden sonra tutmasın. Yine biz de men öz okuyorken oğlum programımız çılık bulup bundan da esasen şu web sitelerini tüzmekte şuna kadar işler bilen meşgulümüz. Hem bizge mesela eğer kampanyaya işe girsek eğer şuna kadar web site tüzmeli olsa de şu web sitelerde bizge zekas gelse yani şu web sitede yani ayarlarının suratlarında şuna kadar suratlar olsa biz de şu açık saçık yürüşkenler hakkında mı? Şuna kadar suratlar olsa de şu web sitelerden tüzmek bizge caiz mi? Yani hani bizge zekas gelip duruyor musun? Bunda okşayan derslerde Allah Subhanahu ve Teala
Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ diyen. وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günahke ve düşmançilik uzara adavatke sebep bulunan işlerge yordamlaşmengler diyen. Demek siz kılıyetken iş eğer şeriyetke hılaf işler bulunan bulsa caizmez. Şeriyetke hılaf işler bulmasa caizmez. Bu umumi kaide bu. Her bitti işini şeriyetki muvafık muvafık mesleğini tekşiriş insanların özlerini diyanetlerine hem kal edin. Diyanetten kuruş gerek. Şu kuliyetken işim şeriyetki muvafık mı yok mu? Şubha kuliyetse özü, şu şubhaki kuru kuliyetken işiniz şeriyetki muvafık bulması ondan vazgeçiş gerek. Yardımcıyım bu meslek gerek. Lekin IT teknolojiye bu içi zaruri işlerini elbette ortasından düşüş gerek. Bu iş bugün günde cüde zaruri işlerden bunu amalga aşırış için hareket kılış gerek. Şimdiyiz mi? Ya rahmet. Tamam. Sorularını yazıp yani edin. Şunu çapaktan beri bunu kütken edin ki de yine sorularından beri mesela üyde okuyanda bizim üyünde bağlar bulup mesela men azan ve kâmet nâit öz namazını okup olan basam son bağlar taşardan ki üyge kegende ular hem azan kâmet ayçi gerek mi? Üyde namazda indi. Top azan özü farz namazlar uçun sünnet. Tekbir ham farz namazlar uçun sünnet. Bunu bir üyde, uşa, mahallede yok ki şehirde yok ki kışlarda azan eşitilse, uşa eşitilgen mescidinin azanı bilen kifayelerini okusa bala olarak. Tekbirem şu. Lekin üyde azan eğitip özü Allah'a tekbir eğitip Allah'a da okusa afzal. Her bir de adam, Allah'a da kegen adam ham tekbir eğitip okusa bala olarak. Azan eğitken siz namazını okup olduyuz. Ki yenge kegen adam tekbir olan namazını okusa bala olarak. Hem evvelden beri sizin küzeti yürgende siz şuna kadar soru verdiler. Yani kaza namazlarını siz ettiniz ki kaza namazlarını niyet kılgende yani sünnetlerini hem niyet kılıp olat diyen ile nabarı şuna kadar bir hile etken ediniz. Şu hakkında yine bir soru vermek istedim. Şimdi mesela kaza niyet kılgende sünnetlerini niyet kılgende onda üçüncü, dördüncü rakatlarında zem sıra kılış gerek mi? Şunda. Mesela şuna programlar var ki evvelki okumayan kaza namazlarının sanını kırtıp olat da mesela telefonga kırtıp olat son okumalı vaktinizden ta okup başlayan vaktiniz aralığına alasız da şu programı özü hasaplar beredi. Hem uca çekün okudunuz okumadın şu hem mesela tertip boyunca duradı telefonda. Kaza namazları da eğer kazalar anık bulsa 3. 4. rakatke zamsura kılış şartmaz. Lekin uşa uzu sünnet namazları yok ki sünnetmez tahiyyatı mescid namazları var. Çünkü uşa gen nafil ibadetlerini koşup niyet kısa buluşluğu doğrusu da niyet babı da aşbah nazayir da alakı da yap gitken. Uşnaka halat olsa zamsura kılıçlığının zararı yok. Üçüncü, dördüncü rekatka zamsura kılıçlık bu cüde ağır yok ki makruh kerahatlı işmez. Caiz zamanlardan onu kılsa bol olur. Şu bilen kaza namazlarını hem adakılı barışlığı yolu koyulgen bol olur. Şunlar değil mi? Ha, rahmet. Onda taravih namazlarda hem başta kaza niyet kılıp olsun yani da taravih namazını hem niyet kılsa bol olur. Ya bolat inşallah. Rahmet katta katta ustaz. Rahmet köp. Allah salomat bo'ling. Allah halli qilsin, ibodatlaringizni qabul qilsin, mustahkam bo'ling, haqqimizga duoda bo'ling. Amin. Siz ham. Mavzuga alakadar savol bo'lmayapti lekin.
Ha, bismillah. İbrahim, muvahhid buralarımız gitti. İbrahim. Assalamu alaikum, domla, yaxshimisiz? Aleyküm selam, rahmetullah. Rahmet. Ovozim yaxshi eshitilyapti? Yaxshi. Bitta ikkita savolim bor edi faqat. Ya'ni hozir shu kitob, bir kitob bor edi. Shu kitobni olish, o'qishni boshlagandim. Keyin bu mahallamizdagi qo'shnim bu kitobni ham bir so'rab ko'rsang degan edi. Kitob aqidaga oid boblar nomlanadi. O'zbekchami? O'zbekcha ekan. Sarlohasini aqidaga, aqidaning muhim boblariga oid to'xtamlar. Abu Muhammad Kosoniy tarjimasi deb yozilgan. Xavorijilarning enasi edi shu. Alloh rahmat qilsin, o'tib ketdi bu bola. Şu bola haqida gapirgandim avval. Takfiri, g'irt takfiri bola edi. Ko'chada kaptarni ko'rib qolsa ham kofir bo'lding, takla otding deydigan darajadagi odam edi. Alloh rahmat qilsin, men bu shaxs haqida emas, uslubi haqida aytaman. Bitta savol beryapti shunga. Ertalab deyapti, usul vojib bo'lib qoldi. Namozga vaqt bor, tayammum qilib namoz o'qisam bo'ladimi? Desa, yo'q, usul qilib namoz o'qiysiz, kofir bo'lmaysiz deyapti. Kufrga, takfirga aloqador hech qanaqa mavzu emas, fiqhiy masalani so'rayapti. Javobda albatta kofir bo'lmaydi, kofir bo'ladi. Kofir bo'lmaydi, kofir bo'ladini qo'shyapti. Odamlarni takfir masalasida yengil sanaydigan, yengil sanaydigan darajaga keltirishga urinadigan bola. Men eshitishim bo'yicha u qattadir uni urushda muqaddadir o'ldirishdi. Alloh rahmat qilsin, taqsirotini afv qilsin. Menga bugun kimni kofir qilar ekanmiz deb o'ylab turardim sizga fursat berganimda. Yo'q, men kofir demadim u odam haqida, men u odam siz. Yo'q, bu odam aytyapman. O'zi ichkarida shunaqa shaklli kitobda, faqat takfir haqida. Navoqiz islomiga gapirgan, shunaqa bo'lishi kerak. Nima degan? Yo'q, yo'q, unaqa haqida emas ekan. Kitobni hozircha 10 betini o'qidim. Ya'ni yolg'iz Allohga ibodat qilish haqida yozilgan faqat. Asosiysi shu tavhid haqida yozilgan ekan. Shu sababdan hali hech qanaqa biron takfir qilish narsalarini hali o'qimadim. Keyin bu odam hayotiy narsalarga o'sha qiziqib, o'sha internetlarga yozib qiziqib ko'rsam, shu umrini Alloh ham 30 yiliga yaqin ilm olib, ilm berish bilan shug'ullangan, ko'plab kitoblarni tarjima qilgan, arabiylari juda yaxshi chiqqan o'sha ustoz shayxlardan deb o'qidim deb. Keyin Madinada o'qigan, Madinadagi hammani kofirga chiqargan, xullasma shunga o'xshagan. Men Madinada ham kim demaydi, Nosirmiz, Sayfulloh Nosirmi, kimdir deb bor ekan, yana nimadirlar bor ekan, ko'pchilik odam bu haqida yaxshi gaplar, fikrlar gapirdi. Yana ba'zi bir insonlardan so'radim, xos shu odam bilan yashagan ekan ba'zilar, ya'ni shogirdlari. Agar men adashtirayotgan bo'lsam, adashtirayotgan bo'lsa uzr so'rayman, lekin men bilgan Kosoniy bo'lsa, Kosoniy niki bilan yurardi, bahslashganman, bahs suhbatlar qilganman u odam bilan, ya'ni Facebook orqali. Jonli emas, yozishmalarda ko'p suhbatlar bo'lgan.
O'zi sizga avval savol bergan edim. Tahoviyni aqida matnini o'qiganmisiz, sharhini o'qiganmisiz? Yo'q dedingiz. Hali ham o'qimoqsiz, hali ham boshqa narsalarni ko'tarib yuribsiz. Ya hozir bu sizning Ibn Kasir tafsirini o'zi sharhlab olasiz-ku, endi shuni eshitibman. Yaxshilab bir kunda 3-4 martalar. Tafsirdaniki endiki deyapmiz, lekin aqida aqidada o'sha bo'lmasa, Shayx Muhyiddin degan kishi bor, Alloh muhofaza qilsin, Misrli. Shu kishini ham aqidaga tegishli Telegram kanallari bor. Salafni ajoyib bir usuli bilan yetkazadi. Bugungi kunda juda chuqur ahli ilmlardan. Shuni ham eshiting. Xo'p, savol bormi yana? İkinci savolim endi sal siyosatga olinadi deysizmi? U kuni kecha bu o'zingiz ham ko'rgandirsiz, televizor orqali berilgan shu hozirgi vaqtda dolzarb bir mavzuga aylanib borayotgan narsa. Bir onaxon muallimi Sonidan dars bergani uchun sudga tortilgani va Qashqadaryolimi, Qashqadaryoli yoki Namanganlik bir o'qituvchi emas. Endi Qur'ondan, ya'ni bolalarga Qur'ondan dars berayotgancha sudga tortildi. Shu narsaga sizni o'zingizni, misol uchun hozir misol uchun aytiladiku, mana yurtimiz 95% musulmon, keyin bu ichki ishlar bo'limida ishlayotganlar yoki shu harbiy ta'limga borganlar xuddiki jihod qilish bilan barobar o'z vatanini himoya qilish, lekin bu Allohning diniga qarshi kurashishga kirmaydimi? Misol uchun arabiy, misol uchun ikki marta men-ku xo'p, oz-moz har holda bu institutda o'qidi, yaxshi domlalar dars berdi, misol uchun arabcha kitoblar ja sirachali emas, endi shu ilm olganimizchalik ko'ra olamiz, o'qib ham ma'nolarini chaqolasi. Ya'ni bu kelajak bizadan yoshli bo'lganlar, misol uchun sizlardan biz sizlarga nisbatan bizaga qarasak, biz kelajakdagi yoshlar deysizlar. Endi bizadan kichkinalar bo'lsa, arabchadan umuman chiqib ketgan, oz-moz misol uchun o'rgansin, hech bo'lmasa Qur'onni o'qishni o'rgansin berilgan bu arabcha harflarni tanish uchun bu jazolanishi bo'lsa, bu Allohning diniga qarshi kurash hisoblanmaydimi, domla? O'zi sizga o'xshagan odamlarga ajoyib maqol bor bizda. Sen menga do'stmisan, ayiqqa do'stmisan degan. Ya'ni bizning ichimizda ayiq qiylayotgan bo'ladi-da. Biz yo'q. Yo'q, ayiqqa do'stmisan, menga do'stmisan degan gap bor. Buni farosat ahli biladi, sizda hozir bu narsa yo'qligi uzrli hisoblanasiz, sizda bu narsa yo'qroq. Meni sizning farzandingiz bormi sizda? Mandami? Yo'q, yo'q, hali uylanmaganman men, endi uylanishim kerak. Ukangiz bormi, ukangiz? Masalan, 3 yosh, 4 yosh, 5 yosh jiyanlar bormi? Jiyanlar bor. Necha yoshlik jiyanlaringiz bor? Hop, eng kattasi 6 yosh. Qur'ondan qancha yodladi 6 yoshli jiyaningiz? Jiyani Qur'ondan yodlagan bo'lsa, 2 ta 3 ta sura bilsa kerak. Xudodan qo'rqmaysizmi? Boshqa tomonlarga sakragandan 6 yoshli bolangiz kamida 3-4 bora Qur'on yodlash kerak. Rost Qur'onga da'voingiz bo'lsa, Qur'onni ta'lim berishlik to'g'risida nimaga risk qilmayapsiz? Shu opam bilan meni o'g'lim eshitdi. Meni o'g'lim, meni siz qo'ying, sizning qo'ying. Bu palavra. Meni o'g'lim qori bo'ldi. 5 yoshlik bolam bor, hozir 29-chi porani yodlayapti. 3 yoshlik bolam bor, hozir 1 poraga yaqinlashib qoldi. Tili chiqayotgan bolam bor, Ixlos surasini yodlayapti. Shu bolangizga kim ilm berdi, kim o'rgatdi? Yo hujraga berdisin, domla? Men o'rgatdim. Siz o'rgatdingiz. Men o'rgatdim. Endi bilmaganlarchi, shu qarang, endi shu bilmaganlarchi, domla? Gapni eshitasiz. Men sizni ko'p eshitganman. Siz bormisiz? Siz qo'ying siz. Siz borki siz dinga xizmat qilaman, dinni tashvishini qilaman degan odam emassiz. Din dushmaniga xizmat qilayotgan odamsiz. Hozir bu gapni gapirganim uchun men endi hadafdaman. Ummam ichida gapiryapman, buni uyda hujra bor ekan deb bossa kim javob beradi? Siz javob berasizmi? Hech qachon javob bermaysiz. Siz qulaqlikkaga o'ynayapsiz, domla. Men hech qachon men sizga aytyapman, ya'ni sizni tanimayman kimligingizni. Sizga o'xshagan odamlar quloq,
global quloq deydi sizlarni. Sizlar haqiqiy dushmanni bizning ichimizda quloqlarisizlar. O'zingizni jiyaningizga 4 ta oyat o'qita olmaysiz. O'zingizni jiyaningizga Qur'onni ta'lim bera olmaysiz. O'zingizni pochchangizga buni, ya'ni tushuntira olmaysiz, qo'lingizdan kelmaydi, hech narsa qila olmaysiz-da, televizor bunday ekan, nima deysiz? Men musulmonman. Hozir men sizga inshaalloh robbil alamin qilgan ishimlarni aytmayman, chunki men sababli bo'ldi deyishdan Allohdan hayo qilaman. Lekin bolalarning masjidga kirishi to'g'risidagi hech kim qila olmagan takliflar amalga oshdi. Buni Abror Muxtor Ali qildi deyishlikdan hayo qilaman. Alloh taoloning nusrati bu. Yaqinda ko'rasiz, ro'mol hijob hamma masala o'rniga tushadi. Yaqinda ko'rasiz, ta'lim tarbiya boshlanadi masjidlarda, rasman Qur'on o'qitiladi. Bir odam men bilan rosa bahs qildi. Qur'on unaqa ekan-ku, O'zbekistonda 95% musulmonlar bor. Dinga qarshi O'zbekiston, siyosiy undo-mundo, qatta madrasalar yo'q, o'qiymiz deb janjal qildi. Men unga aytdim, "Voy, menga qara" dedim. "Sen o'qimaysan" dedim. "Sen quloqsan" dedim. Sen bu işini qilib yurgan odamlarni ommaning ichiga chiqib provokatsiya qilishdan boshqa hech narsaga yaramaysan. Yaqinda, yaqinda Qur'on o'qitish kurslari boshlanadi. Agar sen shu Qur'on o'qish kurslariga kelsang, yillik to'lovingni men to'layman dedim. Qur'on kurslari ochildi. Men hatto 2 yillik hozir navbat turibdi. Madrasalarda Qur'on ta'limlari uchun navbatlar turibdi, tashqaridan kelib o'qiydi. O'sha bola men ham gapirdim, men ham gapirdim, davomda. Menga so'z bering. Qur'on o'qilgani kelgani yo'q, sizga gap, siz din uchun xizmat qilgan odam emassiz, siz gapirgan saringiz quloq, global quloqsiz siz. Ya'ni bu ishlarni sabotaj uchun farosatingiz yo'q. Siz ayiqqa do'stmasiz, gapiga javob beradi, to'g'rimi? Siz tembol aytasiz, men kurchani bolasiman deysiz, to'g'rimi? Gapirgan gapingizga hammasiga javob berasiz-da? Ya, ojizdan chiqqan narsa-ku, nega hamilatsa qilyapsiz endi? Yo, men hamilatsa qilmayman, javob beraman gapingizga. Siz global quloqlik deyapsiz hozir. Sizga savol berdim, jiyaningizni nimaga Qur'on o'qitmayapsiz? Siz dinga qarshimisiz? Savol berdingiz. Endi meni eshitdingiz-da? Yo, siz o'qitmaysiz, chunki sizga pochchangiz bermaydi, ishonmaysiz. Endi sizga aytib qo'yaman. Port ichgani, qo'lingizni port ichgani chetga qo'yinglar. Men siz bilan gaplashay, ochiqchasi gap. Qizilni bosib qo'ymang. Yo, siz bilan gaplashay. Ochiqchasi gaplashay, qarang. Men bilan ochiq gaplasha olmaysiz. Eshting, eshting, Ibrohim. Siz men bilan gaplasha olmaysiz. Siz men bilan ochiqcha gaplasha olmaysiz, chunki sizni ochiqcha gaplashishlikka duxingiz yetmaydi. Kela olmaysiz, ko'risha olmaysiz, gaplasha olmaysiz. Yuzingizni bitib gapirasiz. Eshigingizni tegida, eshigingizni tegida patrul sizni qo'riqlab tursa qanaqa ko'rishing? Men siz bilan uzoqda ani bir naqa nima deydi? Nomeri nechida? 011 mi? 0192 mi? Mana shu nomer tursa, har smenani alishtirib tursa qanaqa oldingizga boring? Men sizni domla. Meni patrul himoya qilar ekanmi? Siz himoya qilmaydi deb o'ylaysiz. Vallohi himoya qilmaydi, Allohga qasam deychi. Qani ayting? Siz Allohga iymon keltirmaganmisiz? Pricham bu gap hozir. Siz ayting, vallohi meni hech kim hech qanaqa patrul uyimi tegida turmaydi, naroberoda turmaydi deychi. Vallohi meni hech kim himoya qila olmaydi, qilmaydi. Men unga muhtoj emasman. Ya, ya, siz o'yinga qilmang, men qila olmayman, to'g'ri? Allohdan o'zga hech kim himoya qila olmaydi. Oldin nari berizni patrul turmaydimi? Yo'q, sizda bundan xabaringiz yo'qmi? Yo'q. Mening xabarim yo'q. Sizni xabaringiz yo'q. Meningcha patrulsiz patrulsiz. Oynadan qarab ko'rasiz. Qancha oylik berishingiz? Qancha oylik? Keling, mavzuga qaytaylik. Siz ko'rchingizni qo'yinglar, keling, ochib gaplashamiz. Mana hozir siz o'g'lingizga qarang. Siz o'g'lingizga Qur'onni musulmonlarga o'g'lingizga dars berib, musulmonlarga hech qachon foyda bo'lishligi tarafdori emassiz. Siz sizga o'xshagan odamlarni global quloq deyiladi. Siz dushmanga xizmat qilish sizdagi odamlarni naturalni quloq deyiladi. Sizdagi odamlarni naturalni quloq deyiladi, bilasizmi? Yo'q. Men buni isbotlashingiz kerak. Kimni sotdim? Siz sotgan odamlarni mana spiskasincha vaqt kelib o'zi gaplashamiz bu temada. Kimni sotdingiz? Kim bilan nima haqida gaplashdingiz? Bitta odam. Yo'q, spiskani qo'ying. Bir dona odam ko'rsating, bir dona. Mana shuni sotding qamaldi. Hozir dam nima? To'xtang, siz bilan mavzu ochildi, siz sakramang-da, etapma-etap chiqing bu hammasiga. Bo'ladimi?
Yok. Kanaka etap etap. Siz menga siz men o'g'lingizga savol berdingiz. To'xtang. Siz o'g'lingizga Qur'ondan dars beribsiz. Mashalloh. O'g'lingiz 30 sporani deyarli tugatdi, mashalloh. Endi siz o'zi domlasiz. Sizning ilmingiz bor, Hazratiyonni yillab yurgan odamsiz, arabcha o'qiy olasiz. Lekin yaqinda aytayotdingiz, bu xalq 70 yil dahriy tuzumda yashadi, uy tuzumda yashadi deb turibsiz-da. Endi mana shu Qur'onni o'qishni bilmaydigan ota-onalar o'g'lini, qizini olib borib bitta mana arab alifbosini tanitgin desa, mana shu ota-onalar hozir u kimga bersa, bu ota-onani ham sudlayapti. Dalil shu kichkina bolasini ham sudlayapti. Bir haligi muallimi sonini topgan odamni ham sudlayapti. Siz-ku arab tilini bilasiz. Xo'p, bunga kelishdik. Lekin bilmagan odamchi o'g'lini bergan uchun aybdormi? U o'g'li o'zi ota-onasi arab tilini bilmaydi, Qur'onni o'qishni bilmaydi, o'g'lim iymonli bo'lsin deb Qur'on o'qishga bersa, uni sudlab o'tirsanglar. Qanaqasiga bu? Siz bu odamlarni Alloh yo'lidagi mujohidlar deyapsiz, vatanni himoya qilib turibsiz. Vaholanki allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Iymon keltirganlar Allohning yo'lida jang qiladi. Kofir bo'lganlar, iymon keltirmaganlar esa tog'utni yo'lda jang qiladi. Bu tog'utni yo'lda askar bo'lib turgan odamlar emasmi siz bular musulmon deb nisbat berayotgan odamlaringiz? Ochiqchasiga arab tiliga etap ketmayapsiz. Ya'ni ochiqcha mana siz o'rgata olasiz. Qani etap ketmayapsiz, to'xtang. Keling, sizga savol. Mana shu ota-onalar qattiq o'rgatsin bolasiga Qur'onni. Siz to'xtang. Sizga savol, mana savolga javob bering, qattiq o'rgatsin bu odam. Siz savol, to'xtang hozir. Siz men kimni qamadim? Siz sakramang, men sizga gapirayotgan gaplarim aynan haqiqat. Bu ota-onalar o'zi arab alifbosini bilmagan ota-onalar farzandlarini Ibrohim, men kimni qamadim? Men sakrayotganim yo'q. Sakrayotganim savol beryapman. Sizlar aytayapsizki, siz Qur'on o'qitganlarni qamayapsiz. Sizga savol beraman. To'xtang, bu temaga biz keyin kirib keldik. Men sizga gapirdim. Yo'q, keyin sizni gap aylantirmang. Siz bolangiz, to'xtang, siz bolangiz aytganim yo'q. Beodob o'tiryapsiz. Beodob. Men kimni juda odobli ekansiz. Kimni qamadim? O'zidan boda kirib, shoda chiqib keladi. Million jamoat battar uyozsiz. Kimnidir onasi bilan zino qilding desiz, kimnidir bo'lib tuhmat qilasiz. Haligisi xavorij bo'lsa, qarang, Abdulloh shunda qilib qiyapsiz. Mavzu, men kimnidir onasi bilan zino qilgandan yomon ish qilyapti desam, hadis aytayapman. Hadisga ko'ra shu deyapman. Men javob beryapman, konkret javob, eshiting. Nimaga mavzu boshqa mavzuga sakrayapsiz? Kimni qamatdim men? Kimni qamadim? Bu mavzuga qaytamiz. Birinchi bo'lib men savolimga javob bering siz. Kimni qamadim? Kimni qamadim? Birinchi mavzuyimni tugaydi. Kimni qamadim? Meni mavzuyim. Sizga savol, kimni qamadim? To't emasmisiz? Kimni qamadim? Siz menga mana qarang, aptekaga kirib bankrot so'rayapsiz. Men musulmon odamman. Men o'g'limni, jiyanimni, o'zimga yaqin odamlarni Qur'oniga diniy faoliyatiga mas'ul joyimda harakat qilyapman. Inshaalloh. Bilmaganlarchi. Men zafarga erishdim. Yaqinda bu tuzum dahriy tuzum edi, 30 yil avval deganingiz. Bu odamlar qattiq o'rgatsin bolasiz. Xo'p, javob eshitmayapsizki, javob eshitmayapsiz. Siz olib qochyapsizki? Javob eshitdik. Nimaga xato qilyapman? Siz meni aytayapsiz, Qur'on o'qitganlarni qamadinglar deyapsiz. Qatta qamadim men. Erkakmisiz? Mujik, gapga javob bering. Qatta kimni qamadim? Bu gapga javob bera olmasdan turib, boshqa mavzuga o'tib ketyapsiz, nimaga? Shalla qiliq deydi. Kecha ham mana u suhbatning kitobidan emas. Sizchi bitta mavzu ochsam-chi, u ana aytayapman, sizga aytayapman. Mana siz menga aytdingiz, menga aytayapsiz, qamayapsizlar deyapsiz. Kimni qamadim men? Menga javob bering. Yoki uzr deying. Okay, siz qamamadingiz, to'g'ri. Falonchilar qamayapti deying. Men aytaman, bor ushlardan so'ra deying. Siz mana shu lekin qarang endi men hozir sizga ochiqlik beraman eshiting savol. Yo'q, so'rayapsiz mantiqingizni qo'ying. Hozir sakrayapsiz. Sizni aytyapsiz. Siz ko'rib turibsiz mana shu mentlar, mana shu yo'q. Allohning dushmanlari, mana shu dushmanlari mujohid deyotgan sizmisiz? Ha? Mana shularni mujohid deyotgan sizmidingiz? Men armiyani gapirdi. Xudodan qo'rqmaysizmi? Armiyani gapirdim. Qattiq armiyani temasi siz bilan hali kelamiz inshaalloh. Yo, men keyingi suhbatlaringizda inshaalloh gaplashamiz. Bu hali ishimda tushmadim. Kiring, uyga kiring, eshigimni tagida turgan bo'lsiz. Kiring, uyga kiring, yuzimni gaplashamiz. Shu darajada detskiy bo'lmaydi. Domla. Men detskiy emasman. Men turibman yuzim bilan. Gapirayotgan gapingizda qarang, qo'rqib, endi chiqayotgan odamlar bor.
sal ilmiy gaplashing, sal xohlagan gapni gaplashingiz kerak. Xohir, men nimaga yig'ishtiraman o'zimni? Men to'g'ri sizning savolingizga javob beryapman. Kimni qamatdim, kimni qamadim, kimga quloqlik qildim? Menga dalil, menga tuhmat qilishyapsiz. Qamab olsalar dedim. Javob ber, javob so'rasam, yo'q, u tuhmatlaringizga javob so'rasam, menga sakramentni shu gap chiqishimi? Qanaqa qilyapsiz? Aytdingiz. Ha, aytdingiz, qamadinglar deyapsiz. Qamayapsizlar deyapsiz. Qamayapsizlar, bildingmi? Hmm? Xo'p, endi eshitasizmi meni? Bildingiz? Ha? Yo, menga javob, menga bunga dalil keltiring. Dalil. Sizga o'xshagan global quloqlar dinga hech qachon xizmat qilmaydi. Sizlar islom ummatini ichidagi parazitsizlar. Sizlarga o'xshagan parazitlar sababli islom ummati hech qachon najot topmaydi. Ya'ni islom ummati najot topadi-da, lekin sizlarga o'xshagan parazitlar bu islom ummatini har doim ichidan virus tarqatasizlar. Hech qachon bo'lgan ishga islom ummatini manfaatini ko'zlamaysizlar. Xo'p, Alloh yo'lida jihad qilganlar. Tamom, buni hech qachon inkor qildimman. Turkiyada men jihad qilyapman degan birodarlarimga aytdim. Xo'p, jihad qilayotgan bo'lsang, kimni bayrog'i ostida? Sen Turkiyani bayrog'i ostida urushyapsan dedim. Bu tushunarli mavzu. Buni har qanday mavzuga olib kelib tiqib, o'zi xohlagan xulosasini chiqarib, o'sha xulosaga ko'ra abror mana ko'rdinglarmi, kofirlarni jihad qilyapti deyish bu o'ta askash insonlarning ishi. Ya'ni erkak kishi bunaqa bo'lmaydi. Endi gapni orasida eshigingizni tagida sizni patrul himoya qiladi. Nima degani bu? Bu mavzuga nima aloqasi bor? Men bilan har kuni kamida 10 ta, bo'lmasa 20 ta odam gaplashadi. Eshigim tagiga keladi, ichkariga kiradi, siz bergan savollardan 10 chamdon kattasini beradi. Suriyaga ketyapman jihad uchun deyotgan odamlar bor. Meni uyimga kelib tushuntiraman, gaplashaman. Birortasi hali qamalgani yo'q, birortasini hech kim bilmaydi. Har kuni men bilan aloqaga kelib gaplashadi, ilmiy asosini oladi, ketadi. Sizga o'xshagan, ya'ni noinsof, farosatdan mosuvo bo'lgan odamlar bo'layotgan ishlar, O'zbekistonda nima muammo bo'lsa, sizlar deb gapiryapsiz. Men albatta muallimi soniyni o'qitsa, shu bilan uni qamab yuborish kerak, bunga qarshiman. Ta'lim tizimi shakllantirish kerak, lekin buni yechimi chiqib olib sizga o'xshab o'zini muvahhid deb g'irt mushriklarga xizmat qilayotgan beparosatlarning ishi bilan bo'lmaydi. Mushriklarning xizmati u. Din dushmanlari islom ummatini ichida mana shunaqa ishlarni sabotaj qilishlik uchun o'zlari qila olmagan ishni sizlar qilyapsizlar. Bir tomondan hizbiy qiladi, bir tomondan sizga o'xshagan odam qiladi. Shu mamlakatda o'qidingiz, shu mamlakatda dinni tanidingiz, ozmi ko'pmi? Bu shu mamlakatni tuzini yedingiz. Endi biroz achchiq joylariga sabr qilib bu muammoni birgalikda hal qilish kerak. Birga hal qilish kerak. Chiqib olib men alhamdulillahi robbil alamin shu kungacha qo'limdan kelsa musulmonga yordam berish tarafdoriman. Musulmonga zarar bo'ladigan ishga qarshiman. Bu ijtihodim bilan ulamolarning maslahati bilan gapiraman. Bir joyda bir muammo bo'lib qolsa chiqib uyalmasdan, xijolat qilmasdan erkaklik rujulatingizni sotib benomuslarcha qamayapsiz deyapsiz. Men savol beryapman, kimni qamadim? Bu savolga javob yo'q. Tuhmat. Tuhmat bu. O'sha Imom Hokimda rivoyat qilingan riboni eng og'ir gunohligi, eng yengili o'z onasi bilan nikohlanishi. Undan arbar riba musulmonga nisbatan tajovuz qilish ekanligi hadisiga ko'ra tuhmat qilyapsiz menga. Tuhmat bu, kimni qamadim men? Bu gapni gapirib ketaveradigan gapmi? Shariat bo'lsa nima qiladi sizni hozir? Shariat bo'lsa olib kelib, qani isbotla kimni qamadi bu? Kimga quloqlik qildi, kimni sotdi hayotida? Men atrofim hamma taniydi meni. Kimni sotdim ben? Meni quloq bu falonchiga ishlaydi degan odamlardan o'zlari mana yaqinda dizayner chiqib ikkita o'zini yaqin o'rtog'ini sotib qamatganligini bo'yniga oldi. Hech kim bunga quloq solmaydi. Quloq, haqiqiy quloq, global quloq shular. Boshqa bir qancha odamlarga chidamay qoldim, sotib yubordim. Ichkarida azoblashgan, kimdir zulm qilgan, hammani sotgan. Tan oldi, o'zini
e'tirof qildi bu. Kimdir unga dalil keltirish shart emas. E'tirof jinoyatni tilla qoidasi hisoblanadi. E'tirof qilyapti. Ha, quloqlik qilganman deyapti. Meni quloq degan odamlar. Endi menga falonchini qamadingiz, bir kun kelib ro'yxatini gaplashamiz. Hey do'stim. Bir kun kelgan paytda siz o'lgan bo'lsangiz nima bo'ladi? Muflis bo'lasiz qiyomat kuni. Kimni sotdim men? Kimni men sababli kim qamaldi? Kim men sababli zulm ko'rdi? Kelsin, men yelkamni ochib turaman, ursin kel. Kela olmaydi chunki men hech kimni sotmayman. Nimasini sotaman? Men ochiq maydondagi insonman. Men bilan gaplashib yurgan odamlarni mavzularini eshitsangiz, siz bor-ku. Ishonavering, tuxumlab qo'yasiz. Oyoqlaringiz qaltirab qoladi. Siz berkinib olib gapiryapsiz. Uyimga kelib menga so'rayapti odamlar. Uyimga eshigimni tagiga keldi. Birortasi hali qamargani yo'q. Bittasi keldi menga yozdi, haqorat qilib so'kib, qattasan dedi. Aloqadaman dedim. Mana shu uyimizning oldidagi supermarketning oldiga chaqirdim. Chiqdim o'zim. Hech kim yo'q. O'zim yakka, u ham keldi. Sansirab gapiryapti, yosh bola. Supara tarafdor ekan. Yarim soat o'sha yerda gaplashdik. Urushadigan bo'lsang, urushaylik dedim. Urushgandan keyin gaplashamiz dedim. Yo'q dedi, savollarim bor. Savolni berdi. Hozir faras qiling, qayerda o'qiyapti bola? O'sha bola. Hozir Madinada o'qiyapti o'sha bola. Men bilan gaplashib ketdi Madinaga. Madinada ahli ilmlarga iltimos qildim, borib ularga hozir dars beryapti. Global quloqsiz siz. Mana qilayotgan ishlarimni butun dunyoga oshkor qilyapsiz. Men bunga majbur emasman, ya'ni qo'rqmayman bunaqa masalalarda. Nimaga? Alloh yo'lida qilingan xayriya ishlarga Alloh nusrat beradi. Siz jiyaningizga ikki oyat o'qita olmaydigan qayoqdagi bir nokas odamsiz, boshqa odamlar haqida gapirishga mutlaqo haqqingiz yo'q. Ya'ni maydonga chiqib boshqa odamlar qilgan noqonuniy ishlarni menga ilova qilishingiz to'g'ri emas, do'stim. Sizga o'zi so'z berishlikda insof umidim umidida beraman har safar. Har safar shunga o'xshagan vaziyatlardan go'yoki bo'pti rahmat deb chiqib ketasiz, lekin oxir oqibat yana o'sha ichingizdagi virus, bu koronavirus emas, buni hashava virus deydi. Bu havorijilik virusi bu. Bu beparosatlik virusi. Siz musulmonlarning do'sti emassiz siz. Yo, da'voda do'stsiz, lekin siz faoliyatda musulmonlarning do'sti emassiz. Siz musulmonlarning dushmanisiz. Hizbiylar ham shu. Da'voda islom da'vosi musulmonlarning do'sti emas ular. O'sha tovoq soyida namoz o'qiyotgan musulmonlarning namoziga zulm qilib turgan odamlarga quloqlik qilgan hizbiylar. Quloqlikni usullari bor. Bari quloq bo'lib men quloqman deyish shart emas. Buni global quloq deydi. Boshqa ish qiladi, namozni ko'rib qolib kelib namozdan odamlarni zolimlar zulm bilan to'sadi. Kim qamaldi? Kimni qamatman? Men bilan gaplashgan qancha odam bor? Bugun kelmadi, to'g'ri. Bugun men ko'chada edim. Har kuni eshigimga odam keladi. Har kuni. Ha, menga suyuqqas qilmoqchi bo'lgan odamlar ham bor. Har kuni bu bunaqa reja qiladiganlar ham bo'lish ehtimoli yo'q emas, yozadi menga. Siz o'z maqomingizni bilmadingiz. Afsuslandim sizga o'xshagan yoshlarga tuzini yeb tuzlig'ini tupuradigan odamlarsiz. Siz har qanday vaziyatda sotasiz. Siz quloqsiz. O'shani dizaynerga ayting, u quloq. Quloq. Harom harishda yurgan ular o'zi aslida. O'sha harom ishlarini e'tirof qilib turibdi. Endi bu vaziyatdan chiqib ketish uchun shalla qilib qilyapti. Emishki, men o'sha hadisga tushib qolganmishman. Uni musulmonlarni 400 million pulini yegan deganimishman. Yolg'on tuhmat. Men u orqali xalqni ishonchiga kirgan xotinlar kelib yeb ketdi pulni. Bu u bilan har xil fisq fujur gaplarni gaplashib yurgan xalqqa olib chiqib mana bu kambag'al bolasi kasal deb bergan, shu bilan u 400 million pulni uxlatgan, xotin uxlatgan. Lekin o'sha dizaynerni taklifi bilan, tavsiyasi bilan uxlatgan. Bu real, buni bo'yniga oldi buni. Ha, shunaqa edi dedi.
uni kasalmasligini bilib qolganimdan keyin ham yalindi yig'ladi, oshkor qilmang dedi, men bekitdim deya. Nimaga bekitadi xalqni pulini yegan odamni? Nimaga xalqdan bekitadi? Ha, quloq chunki. Quloq, muvaqqatga so'z bering. Nimasini so'z beraman? Meni haqorat qilib tashlayapti, shallaq qilib deyapti, sakramang deb tashlayapti, gap olib qochasiz deyapti. Qamadingiz deyapti. Odamlarni ruhatini quloqlik qilib bergansiz deyapti. Nima? Buni bu gaplarga javob bersa, javob beraman. So'z beraman. Javob bersa, so'z beraman. Bunga javob bermaydi, bera olmaydi. Maqsad shu. Alladina yuqatiluna fi sabilillahi. Ha, Alloh yo'lida jihad qilganlarga hech qachon qarshi emasman. Men bu mavzuni, yechimini ochiq-oydin aytganman. Turkiyada, Turkiyaning bayrog'i ostida qurol ko'tarib Turkiyaning bayrog'i ostida, ularning buyrug'i ostida yollanma askarlik qilayotganlar o'zlarini mujohid deb nomlasa, aytayapmanki, ha, agar shu mujohidlar bo'lsa, sizlarning qoidalari bo'yicha O'zbekistonning chegarasida turgan askar iymoni bilan men musulmonman deb, millatni, musulmonlarni, xalqimni himoya qilaman desa, bu ham mujohid bo'ladi. Mujohid bo'ladi. Bitta iymon, niyat muhim. Buni nimasi? Bu buni qayerdan sabotaj qilyapti? Nimaga g'ashingiz kelyapti? Turkiyani chegaralarini himoya qilganlar mujohid deyapti-ku o'zini. Undan ko'ra deyapman. Musulmon O'zbekiston ham musulmon. Xo'p, muallimi soniy noqonuniy tarzda o'qibdi, qo'liga tushib qopdi. Nima bo'ldi vaziyat? Bu vaziyat yaxshilik emas. Albatta muallimi soniyni mendan sorasayız aytaman. Nima qilish kerak desa, muallimi soniyni maktab programmasiga kiritish kerak deyman. Men. Meni pozitsiyamni bilmoqchimisiz? Ibrohim, meni pozitsiyam shu. Shuncha kundan beri kiryapsiz, harakat qilyapsiz, bu bolani bir ilintiramiz, montaj qilib, shantaj qilib ko'chada YouTube'da bu gaplarni ham qo'yasizlar. Harakat qilyapsiz. Siz menga do'stmisiz, dushmanmisiz? Menga emas, men musulmonman. Musulmonga do'stmisiz, dushmanmisiz? Düşmansız. Siz menga düşmansız. Ben Müslümanman. Siz savol berishingiz kerak. Muallimi soniyni noqonuniy, ya'ni davlat qonuni bo'yicha noqonuniy o'qitayotgan ekan. Ushlashibdi uni. Shu to'g'rimi? Siz nima taklif qilasiz? Deyishingiz kerak. Siz nima deyapsiz? Muallimi soniy o'qitganlarni qamayapsizlar deyapsiz. Shu to'g'rimi? To'g'ri-ku. Men nimayi qamayman uni. Men aytamanki, muallimi soniyni maktablarga kiritish kerak. Birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha Qur'onni o'qitish kerak bolalarga. Masalan, kanikul bo'ldi, ta'til bo'ldi. 3 oy ta'til. Hozir onlayn bo'lib ketdi. Karantin tugasa, maktablar bo'ladi. Xo'p, ta'tilda bolalar masjidga qatnashi kerak. Bolalar ma'lum bir yoshdan butun respublika bo'yicha yoshlarga diniy ta'lim berish kerak, boshlang'ich ta'limni berish kerak. Mendan so'rang, men katta bir davlat emasman, yakka bir shaxs sifatida fikrimni aytayapman. Butun yoshlarga, butun o'sha hozirgi kunda ko'chani bolalari bir-birini pichoqlab so'yib tashlayapti. Trimadolga, lirikaga o'tirib qolyapti. Bulardan davlat ham tashvishda, qanaqa nima qilsak bo'ladi bular degan savol bor. Mendan so'rasangiz aytaman, nafaqat u muallimi soniyni norasmiy o'qitayotganlar, balki uni rasmiylashtirish kerak. Imomlarimiz hammasi tayyor, o'qitish kerak ularni. Bolalarni hammasini Qur'on ta'lim berish kerak. Lirikaga o'tirib qolib, trimadolga o'tirib qolib, hamma yo'ni ya'ni yomon jihatga olib ketyapti bolalar. Tarbiya qilish kerak bolalarni. Bu meni pozitsiyam, bu men gapim. Aptekaga kirib, ya'ni damkrat so'rayapsiz. Men damkrat yo'q menda. Dorilar bor menda. Oling dorilarni, oling bu gapni qabul qiling. Siz o'zingizcha dushman yasab olgansiz, menimish kimlardir himoya qilib o'tiramish. Men Allohning himoyasiga suyanaman. Kimdir himoya qilsa, bilmayman, kimdir himoya qilgandir meni. 10 ta bola menga aytdi, "Aka, kechasi bilan 24 soat uyingiz oldida yotdim" dedi. Siz haqingizda falon joyda falon narsa eshitganim uchun dedi. Mutlaqo davlatga aloqasi yo'q odamlar, bolalar. Ya unaqa qilmalaring dedim. Qilmalaring, Allohga suyanganmiz. Allohga suyanganmiz. Ajal bitta bo'ladi, qadar bitta bo'ladi.
Albatta ehtiyot choralarini ko'raman, lekin men kimgadir meni himoya qil yoki kimdir meni himoya qilishligiga suyangan odam emasmanki. Har kuni eshigimni oldiga chiqaman, ko'chaga chiqib ishlarim bor, aylanib kelaman. Bir odam hukumatni, davlatni yomon ko'radi-da, shu davlatda yurgan odam uni uchun dushman. Nima uchun bunaqa bo'lish kerak? Nima uchun? Şu derecede, yani farasat şu derecede sizlerde. İbrahim Muvahhid, sizden razı mısın? İnşallah bana şu mahkeme, dünyada hem belki konuşarımız, ahirette hem bu mahkeme için inşallah sizden razı mısın? Şunca insaf kıldım sizge, şunca yani samimi yapardım. Lekin siz bir artasıge samimi kulak tutmayansınız demek. Şu gün geçe ilmi asaslarını hemmesini eşittiyiz. Ko'rdingiz xatolaringizni, oyatlar, hadislar bu orasida ham mutlaqo botil tushunchada ekaningizni ko'rdingiz, lekin payt poylayapsiz. Sizlarga o'limtik go'sht tanlash, o'limtik go'shini poylab o'tiradigan shoqollar bo'ladi. Aslondan qolsa yeyman deb. O'shunaqa qilyapsiz. Xullas sizdan razı mısınız? O bismillah. Ovoz biraz pasaydı dostlar, çünkü zariyat kız kamaygan ekan. Muvahhid şu, savolingiz noto'g'riydi, provokatsion savolidi. Savolga cevap bir iş orası da başka narsalarga, yani şallaqili qilib ketdingiz. Dostum, o'sha qurol ko'tarib yurgan Idlibdagi ham meni birodarim. Turkiyada yurgan Sodiq Samarqandiy ham meni birodarim. Abdulloh Zufar ham asli meni birodarim. Faqat bizga hujum qilib sizga o'xshagan usul bilan bizga noto'g'ri provokatsion usullarni otayotgan odamlarga shar'iy asosda javob beramiz. Javob berishga haqqimiz bor. Javob beramiz. Qabul qilsangiz shariatni gapi, qabul qilmasangiz uni mahkamasi bor. İnşallah o'rni kelganda yana alohida gaplashamiz. Endi birodarlar, xulosani o'zingizlar chiqarasizlar. Biz har doim birodarlar, har doim samimiy, xolis va hech qanday senzurasiz gaplashishlik tarafdorimiz. Har doim. Bundan foydalanib yuzini berkitib olib, ya'ni dushmanga quloqlik qilyapti bular. Shundan foydalanib düşmenge kulağılık kılıç yaptı. O avaz eşitli yaptı mı? Biz ne kılıyatken işimizi ilacı var içe Uzbekistan'da şu Uzbekistan kafırlar Allah düşmenleri bularga sallar şeyliksen adamlarını kamet yapsan geplerini karayla, üslubunu karayla. Xullas shu juda agressiv ekan Ibrohim deyaptilar. Agressiv emas bular. Ya'ni to'g'ri agressivligi bordir. Bularga nisbatan haligi ichki tuyg'u bor. Meni ko'rmayapti, menga hech narsa qilmaydi. Buni hozir maydonda turibdi. Dushmanlarining hammasini nazarini bunga qarataylik degan uslub bor. O'zi bilmaydi, lekin shu uslubni amalga oshiryapti. Lekin qadarga iymoni zaif bularni. Bilmaydiki, bular oyoq osti qilmoqchi bo'lgan sari Alloh taolo bizni sharafimizni ko'taradi inshaalloh. Nimaga? Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi khilmanihi. Teskarisiga ishlaydi. Allohning qadariga qarshi yurgan Allohning qadaridan javob oladi. Xo'p. İbrahim Muvahhidga yeterli cevap buldu. Bunun nosamimi ekanligini ispatladık. Endi bundan keyin sizge gap bermeyimiz. Çünkü Müslümanlarga foydali hiç narsangiz yok. İmkan kadar zarar berishga harakat qilyapsiz. Hop. Akramjon Ahmadaliyev degan birodarimizga.
Alo. Ne oldu? Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Abdullah. Daha mı benim? Aslan bir harekatını yazdım. Şu an ben de böyle anladım. Rahmat. Lekarım artık daha Allah razı olsun. Bir tek sorularım vardı. Eğer aldığın cevap bir gen bu siz. İki araf koyu sizden uzun favor ama. Tamam. Yani kabul masalası da cevap sual bulundu cevap verdiniz. Bir tasdan mı iş tutdum. Mekke'den kança durmadı o kadar uzağlattı. Yine şu demek ki yaş bata diyor tamam yaparak oh kere diyeceğim bazı oda ağırıp yap yapar oldu. O bir tası. Siz katta yaşayarsınız? Rusya'da mı? Ha hazır Rusya'da mı? Hop. Kıble meselesi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Favallu vucuhakum şatral mescidil haram" degen. Mescidil haram tarafke yüzünüzünü burun degen. Şatır kelimesi cihat, nehviyyat, tamam manalarını denedi. Uşa şatır kelimesi de iştihat ornu. Ulamalar iştihat degen. Mesela Şafii mezhebede aynen Kabe-i Muazzama'nı tapış gerek. Kabe-i Muazzama'ya aynen yüzleniş gerek. Biz ne? Hanefilerin iştihadına göre haram mescidini içinde turgan adam aynen Kabe-i Muazzama'nın özüge yüzleniş gerek. Haram mescidini içinde turgan adam. Haram mescididen taşkarıda turgan adam mescidine yüzleniş gerek. Şimdi haramdan taşkarıda turgan adam haramge yüzleniş gerek. Aynen Kabe-i Muazzama'nın uzunu topiş şartmaz. Topsa afzal topla doğru. Lekin 40 derece geçe fark kılsa zararı yok deydi. Çünkü şatır kelimesi yarım mı bildirdi. Mesela deydik yeryüzünü iki geçimde bölseyiz iki geçimde bölgen peytiyizde uşa bölekinin nergi tamamını da Kabe-i Muazzama bulsa uşa tamamı karar yani yüzlenile uğradı. Hani filanda şu. Demek bu fakat kuyaş batken tarafke yüzlenedi degen gap doğru mez. Kuyaş batken tarafke bizni ülkelerde. Doğru kilise yüzlene uğramız. Doğru. Kuyaş batken taraf yozda hem bizde biraz başka yakı köçedi batışlıgi. Mesela Amerika'da turgan adam başka tarafke karışı mümkün. Yok ki kuyaş batadigen tamamdaki ülkeler Kabe-i Muazzama'ya kuyaş çıkadigen tarafke yüzlenedi. Yüzleniş masalası çünkü okşagen halatke, vaziyetke turgan joyingiz itibariga bağlıq. Aynen kuyaş ölçenmez. Ölçen Mekke'den, haramdan uzakta bulunan adamlar için haram. Haram tarafke yüzlenseyiz kifaya kılalı. Şunlar değil mi? Şunlar değil mi? Navigatordan ıslah papiyat oldum. Unge bunge maslahat beriyat oldum. Hazır Moskva'daman. Moskva'da Greta çap tamamı 45 gradusga o'zgarish kerak. Andijonda 20 gradusga çap tamamı o'zgariyat oldu. Shunaqa taxminan shunaqa chiqyapti dedim. Shu bitta odam yo mana qa dedi, bilmagan narsami hali xatosini bergan bo'lmaydi deb. Navigatorlar bor, to'g'ri, navigator orqali ma'qul. Navigator aynan topadi inshaalloh. 10 metrgacha xato qilyapti deb ko'rsatyapti. Shundan qarab istasam bo'larar ekan. Keyin yana bitta savolim bor edi. Bir taksi minyatodi ukam, shuni mashinani o'zimiz olsak arenda to'lamasdan arzonroq tushar ekan, ko'proq foyda qolar ekan deb plan qiluvdik. Bu yerda musulmonlar ham bor, andijonliklar, boshqa armanlar, g'ayridinlar ham bor, ular ham bular ham taklif qilyapti. Bankdan olib beramiz deyapti. Endi biz oladigan bo'lsak, foizsiz hech qanaqangi qo'shimcha to'lovlarsiz bitta pulni bay qilib oladigan bo'lyapmiz, lekin ular foiz bilan olishyapti. Ularni foiz bilan olayotganini bilib turib savdo qilsak bo'ladimi, bo'lmaydimi? O'sha foizga, ya'ni protsent riboga yordamchilik bo'lib qolsa bo'lmaydi. Protsent kimdir protsentga taklif qilsa, o'sha protsentni olsangiz, shu yoki protsentga olgan odamni bu ishga taklif qilsangiz, protsentchilarga yordam bo'lib qolsa bo'lmaydi. Bu iş bulan bu. Bari bir yordam bir iken bu pol oraya bana. Ha bari şuna kadar ha.
Ali kimdir aytdi? Sodiq Shayx Sodiq Samarqandiy agar doimiy shug'ullanayotgan bo'lsa, u sizga bo'lmasa boshqasiga ham beraveradi, undan olsangiz bo'laveradi. Lekin shu ish bilan shug'ullanmayotgan odamga taklif bildirsangiz bo'lmaydi degan hangi mazmunda gaplar gapirgan ekan. Men hangi atrofdagilarga maslahat berishdim, men ikkilanib turdim. Yo, endi u Sodiq Samarqandiy birodarimiz qaysi usulga suyanib bu gapni gapirdi, bilmayman. Bu asl shar'iy usulga to'g'ri kelmaydi, chunki doimiy qilib yurgan odamga suyanib noto'g'ri ishga yordamchilik hamma qilyapti-ku deb mana qo'shilsam bo'laveradi deyish unaqa usulda yo'q. Harommi? Harom. Haromga yordamchi bo'lish oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham bir xil haromga yordamchilik hisoblanadi. Ya'ni muqobil bor sizda. O'sha harom ish bilan shug'ullanayotganga yordam berishdan tashqari to'g'ridan to'g'ri shar'iy asosga suyangan bayon bor. Bunaqa vaziyatda albatta shar'iy asosga suyangan bayga murojaat qilganingiz afzal. Tushunarlimi? U ishni qilmaganim afzal ekanda, tushunishim. Albatta. Ha, inshaalloh. Ustoz, katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin xizmatlaringizga. Salomat bo'ling, Alloh qabul qilsin. Safarlarda Alloh yordamchi bo'lsin. Shirk haqida abror ahrorni degan birodarimizga. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Salomatsiz domla? Alhamdulillah. Shirk haqida savol bermoqchi edim. Buni Qurbon hayiti oldidan bermoqchi edim. Shu kunga to'g'ri kelgan ekanda. Xo'p, biz taraflarda hayitga mol so'yiladi-da. Mol so'yilgan vaqtida temir pirlariga yoki olov pirlariga deb shunaqangi deb atab so'yiladi-da. Shu joizmi yoki shirk amal bo'ladimi bu? Shuni so'ramoqchi edim. Joiz emas. Joiz emas, harom amallardan. Uni tushuntirish kerak, bunaqa narsa qilmaslik kerak. Shu haqida o'zi so'yish masalasi, so'yish masalasi Hanafilarda. Biz Hanafilar usuliga ko'ra qurbonlik so'yish Qur'on va sunnat orqali sobit bo'lgandan keyin o'zidan oldingi boshqa so'yishlar hammasi nasx bo'lgan. Hukmi qoldirilgan. Hattoki Abu Hanifa aytadilarki, aqiqa ham nasx bo'lgan deydilar. Aqiqa bo'lgan, johiliyat paytida ham bo'lgan, payg'ambar alayhissalotu vassalom risolatdan keyin ham aqiqa, Imom Hasan, Imom Husaynlarga aqiqa so'yganlar, sahih rivoyatlar ko'p. Lekin Abu Hanifa mana shu rivoyatlarni hammasini o'rganib, oxiri qurbonlik eng oxiri joriy bo'lgan amallardan so'yish ma'nosida. Bu joriy bo'lgandan keyin o'zidan oldingi barcha so'yishlarni nasx qildi deganlar. Lekin mutaaxir ulamolar, Hanafilarning mutaaxirlari aytadilarki, sahih rivoyatlarning taqozosiga ko'ra aqiqa mustahab amallardan, nima qilsa savob bo'ladi, ajrli amallar. Nimaga? Kambag'allar foydalanadi, joiz deganlar. Endi o'sha avvalgi so'yishlar hammasi nasx bo'ldi degani kimgadir atab so'yish yo'q. Faqat qurbonlikda Alloh nomi bilan qurbonlik so'yiladi. Ya'ni o'tgan odamlarning nomidan ham so'ysa bo'ladi. Masalan, ota-onasining nomidan yoki kimnidir nomidan so'ysa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning nomlaridan ham so'ysa bo'ladi. So'ysa bo'ladi. Faqat u payg'ambar alayhissalotu vasallamning nomlaridan so'yayotgan odam o'zi ham qurbonlik qilish kerak. O'zi qilib alohida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nomlaridan so'yib kambag'allarga tarqatsa bo'ladi. Endi temir piriga atalgan, palonchiga atalgan joiz emas. Endi bu ko'p tarqab ketgan holat, shuning uchun buni sekin asli tushuntirish kerak. Suv unaqa so'yilgan qo'yi yeban bo'lmaydi o'zi. Zangiotaga atab so'yilgan qo'y, unga atab so'yilgan qo'y, ular jahiliyat so'yishlari, ulardan saqlanish kerak. Endi ba'zi ulamolar aytadi shuni. Qo'y so'yayotgan qassob bismillahi allohu akbar deb so'ysa qo'y tosa bo'laveradi. Uni atalishligi harom. So'ygan amali qo'yga ta'siri yo'q deydi, lekin baribir ehtiyot bo'lish kerak, buni oldini olish kerak. Chunki
yengil mavzu emas. Shirkka, fasodga, insonning aqidasiga ta'sir qiladigan amallardan ulardan saqlanish kerak. Yana savollarim bor edi, bir ikkita dona mana bersam. Xo'p. Tasbih aytish haqida, ya'ni hozir yangi tasbihlar chiqqan, ya'ni sanoq ko'rinib turadigan tasbihlar. O'shalarni tasbih aytib yurgan vaqtida o'sha sanog'ini boshqa bir inson ko'rib qolsa yoki ko'zi tushsa, u atagan nimaydi, o'sha qilgan tasbihi foyda bermay qoladi, ya'ni nima deb aytsam bo'ladi, o'sha tasbihi riyo bo'lib qoladi deyapti. Bo'lmay qoladi deb eshitgan. Shu gap to'g'rimi yo'qmi? Ya'ni yo'q, unaqa gap yo'q, tasbih to'g'risida. O'sha sanoqni o'zi bilan Alloh bilishi kerak faqat. O'sha sanoqni o'zi bilan Alloh bilishi kerak, boshqa biri bilmasligi kerak degan ma'noda. Yo'q, bunga o'xshagan narsalarda albatta iloji boricha birovga ko'rsatsa riyo bo'lish ehtimoli bo'lsa, ko'rsatmagan afzal. Lekin ko'rsa, kimdir sizni tasbihingizni ko'rsa, u ham ibratlanib, u ham tasbih chiqsa, u yaxshi, lekin bunga o'xshagan narsalar ruhiy tarbiyaga bog'liq. Insonning ruhiy tarbiyasiga. Odamlar nima derkin degan narsadan qutulgan bo'lsa, bu muvahhid, xolis, samimiy Alloh uchun o'zini zikrini yo'lga qo'ygan odam. Alloh taolo bu maqomni hammamizga nasib qilsin. Qilgan zikridan kimdir ko'rsa mag'rurlansa, o'qigan namozini kimdir ko'rsa xursand bo'lsa, bu biroz riyo, sum'a, har turli shunga o'xshagan narsalarga sabab bo'lsa, amallar riyo orqali habata bo'ladi. Riyo amalni habata qiladi. Bundan saqlanish kerak. Agar shu xatardan qo'rqsa, birovga ko'rsatmasin. Lekin zikrni ko'rib qolsa qanchaligini, uni amali botil bo'ladi deyish umumiy gap emas bu. Ya'ni xos gap. Kimiki botil bo'ladi? O'sha riyoni qilsa botil bo'ladi. Ko'rsa-yu boshqa odam ibratlansa, bundan u odamlar maqtaydimi, yomonlaydimi, e'tibori yo'q. Haq yo'lda to'g'riga qarab, manziliga qarab intilayotgan odam bo'lsa, uni anaqasi yo'q. Masalan, ajoyib bir gap bor sport sohasida. Sportda kim g'alaba qozonadi desa, manzilga qaragan, ya'ni finish bor-ku. Finishga qaragan g'alaba qozonadi. Yon atrofga qaragan g'alaba qozonmaydi. Bunga qarab, unga qarasa, qolib ketadi. Oldinga qarash kerak faqat. Bu Allohning roziligi finish. Allohning roziligiga qarab ketayotgan odam zikr Allohning Qur'onida buyruq. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zikrni targ'ib qilganlar. Bu yaxshi virt, boshqa gaplardan ko'ra qalbni ya'ni o'rgatishimiz kerak. Iloji boricha bunga o'xshagan narsalarga e'tibor qilishimiz kerak. Xo'p. Domla, yana savollarim bor, yig'ilib qolgandi-da anchadan beri so'ralmaganim uchun. Duo qilish haqida, namozdan so'ng duo qilayotganda o'y fikrda bo'ladi, o'sha aytmasa ham, zikr qilmasa ham, ya'ni ongda bo'lgani qanday qilib u ijobat bo'laveradimi? Ya'ni ongda bo'lgani, lekin zikr qilinmadi o'sha namoz vaqtida, aytilmadi. Xo'p, zikrni shartlari bor. Qalbidan o'tgani zikr bo'ladimi degan savolga ulamolar qalbidan o'tgani zikrga o'tmaydi. Endi qalb bilan zikr qilganligi gap yo'q, lekin zikrni eng kami o'zini tili bilan aytishligi kerak. Qulog'i eshitish kerak. O'zi tuyadigan darajada bo'lish kerak. Jahlisi boshqa odam eshitadigan darajada. Sukut vasvasaga o'rin deganlar. Qadimgi ulamolar. Sukut bor-ku, sukut degani hech qanday fikrsiz, hech qanday zikrsiz jim turish vasvasga maydon bo'lib qoladi. Har doim zikr, har doim shu harakat qilib zunda navbat kutayotgan ekan birodarimiz. Xo'p. Har doim zikrda bo'lish talab qilingan insonning ruhiy o'sishi, tarbiyasiga ya'ni muhim narsalardan. Bunga e'tibor qaratish kerak. Xo'p. Yana savolim bor.
ona roziligini olish haqida. Ya'ni ona uzr bu savolni berayotganim uchun bir ikki marta shunga o'xshash savollarni berganman. Ona g'ayridin, ya'ni boshqa dinga e'tiqod qilsa-yu farzand musulmon bo'lsa, onani roziligini olish qanday amalga oshiriladi? Shu inson. Xo'p, onaning roziligi dunyo muomalalarida ma'ruf muomala qilinish bilan bo'ladi. Ya'ni rozilik dunyoda o'sha uni bog'lab turgan narsa ona farzand rishtasi. Shu rishtaga ko'ra muomala qila oladi. Alloh taolo fala tuti huma va sohibuhuma fid dunya ma'rufa degan. Ota-ona seni shirkka buyursa, Alloh bilan o'rtangdagi muomalani uzishlikka buyursa, itoat qilmaysan ularga, lekin dunyoda ularga yaxshilik bilan muomala qilaverasan deydi. Yaxshilik bilan muomala qilasiz. Ota-onaga dunyoda agar musulmon bo'lmasa, boshqa din vakili bo'lsa, nima yaxshilik? Yemog'i, ichmog'i, kiymog'i, joy bilan ta'minlash, yaxshi muomala, kasal bo'lsa davolash, har turli dam olishlar, har sayohatlar, hamma narsasiga qo'ldan kelgancha yordamini beraveradi. Lekin shirkka buyuradigan Allohga isyon, Allohga gunoh bo'ladigan ishlarga buyuradigan ishda itoat qilmaydi. Rozilik shu asosda bo'ladi. Chunki Allohning roziligi ya'ni toptalib mahluqning roziligi muqaddam qo'yilmaydi. Lekin ota-onaning roziligidan Alloh rozi bo'lishligi ta'kidlanadi. Faqat u Alloh norozi bo'ladigan yo'l bilan emas. Tushunarlimi? Tushunarli. Tomla endi bitta narsani e'tirof qilmoqchiman. Maylimi bir biroz gapirsam. Xo'p, ta'lim to'g'risida boya siz mendan oldin Ibrohim aka kim shu birodarimiz gapirdi-ku. Men e'tirof qilmoqchiman. Bu arada sizni taklifingizni eshitgandim. Sizdan tashqari Odil Qori Tomla Azon TV'de şu Özbekistan'da Beruniyla maktabını, Xorazmiyla maktabını kurşunu. İnşallah amalga aşıptı bu narsalar. Yani Arap türünü örgütlerdiğin o kurslar açılgan Özbekistan'da. Yani imkaniyet izlegenge imkaniyet vardı. Naşkurçuluk kımaslık gerektiğin manada etmektedir. Yaxshi, yaxshi fikr, yaxshi mavzu ko'taryapsiz. Aslida bir narsa bor, shu yerda bir narsani aytib ketayim. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlari muammo ichidan yechim topish. Ya'ni salbiy mavzular ichidan ijobiy mavzuni olib chiqa bilish sunnat bu. Endi shaytonning sunnati, shaytonning odati ijobiy mavzular ichidan ham salbiy narsa qidirish. Endi har qanday jamiyat 100% ijobiy bo'lmaydi yoki 100% salbiy bo'lmaydi. Odamlarning jamiyatga bo'layotgan hodisalarga munosabatlariga ko'ra u payg'ambar alayhissalotu vasallamning sunnatlariga ko'ra ketyaptimi, shaytonning sunnatiga ergashyaptimi, farqlash mezonlardan bittasi bu. Har qanday vaziyatda, har qanday holatda salbiy narsani oldinga suraverish, salbiy narsadan o'ziga qandaydir bahonalar o'rtaga tashlayverish bu payg'ambar alayhissalomning sunnatlari emas. Bil aks, ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan jamoalarning sunnatlari. Tarixni o'qing. Bular ko'pchiligi kitob o'qimaydi, kitobni bilmaydi, nomini sabr qo'yib oladi. Yuzini berkitib oladi. Shu o'zini mantiqi bilan aylanib qolgan. Bular ya'ni Alloh taolo Qur'oniga Karimda haba ammansuro degan. Chang to'zon bular. Mutlaqo islom ummatiga vazn bosmaydi. Shunaqa chang to'zonlik hamma yo'lni loqalatishdan boshqa narsasi yo'q. Islom tarixini o'qisangiz, islom tarixida doim salbiy mavzularni qo'zg'ash oqibatida Ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan bid'at toifalar tashkil qilingan. Islom ummatida birinchi ajrab chiqqan toifa kim edi? Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ni qatl qilgan toifa. 500 ta odam
Mısır'da cemaat buluşken, uşa Mısır'da yığılıp olup, fakat salbi fikirlerini tarqatıp oturuşken. Bu payette internet yok, Facebook yok, Twitter yok, YouTube yok. Kanday tarqatışadı, kegen adam bilen yapılaşadı. Osman hakkında ne deysen, o karındaşlarını kop koygen, bizge bermedi falan joyni, bu yaxshi odam emas, bu ig'voni ko'tarishib, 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 orqada dushman ularni haslar, haqdislar, haqiqatparvarsizlar qilib ularga gazni bostirishgan. Asli bu hodisa Hazrati Umar davrlarida bir ko'tarilgan edi. Hazrati Umar davrlarida bir jamoat Misrdan Madinaga keladi. Adashmasam, Makkaga yoki Madinaga keladi, to'g'ri. Madinaga kelganda birinchi Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhumoga ro'baro keladi o'sha jamoat. Ular aytadiki, sabr-sabr eshiting, sizga ham shu kerakli gap. Bu Imom Tabaroniyni Mujamul Kabirida menimcha kelgan bu hodisa. Shunda bismillah. The coffee beringlar. Sut bo'lsa sutdan beringlar bittasi deb. Xo'p. Kelib Ibn Abbosga aytishadiki, biz deyishadi, Qur'ondan ba'zi oyatlarni ko'ryapmiz, o'qiyapmiz, lekin amal qilgan odamlar yo'q. Qur'onga amal yo'qolib ketyapti degan da'vo. Qarang, sahobalar davri hali ijobiy qancha ishlar bor, to'g'ri, muammolar ham bor. Muammo ko'zga ko'rinarli darajada, lekin ular kelib Qur'onga amal qilinmayapti degan da'vo qilishgan. Bular hali sahobalar maqomidagi odamlar emas, kelgan odamlar. Kelgan odamlar sahobalarga ta'na qilyapti, amal qilmayapsan sen deyapti. O biraz ne qilib gapiray, nomini sabr-sabr qilib qo'yib olgan, kimligi noma'lum, chang to'zon kelyapti-da, menga amal qilmayapsan sen, mana Qur'onga, mana deydi. O biraz ne, misol bu. Men o'zimni sahobalar maqomiga qo'ymayapman. Lekin bularni o'sha sahobalarga ta'na qilganlarni maqomiga qo'yibman. Shunda Ibn Abbos Hazrat Umarga olib kelgan bularni. Hazrat Umar aytganlarki, hammasini o'tkaz deganlar. Madinaga kiritmasdan, chekkaroq joyda. Hammasini bir qator o'tkazib, eng kattasi kim buni deganlar. Falonchi bu yoqqa kel degan. Yo'llariga o'tkazib aytganlarki, "Xo'sh, nima deyapsan?" deganda, "Biz Qur'ondan ba'zi oyatlarni ko'ryapmiz, lekin unga amal qilinmayapti." Şunu tashvishida keldik degan. Misrda deganda o'sha aytganlarki, "Sen Qur'onni hammasini yod olganmisan?" degan. Desa, bittasi "Ha" degan misol uchun. "Uni hammasini qalbingga singdirganmisan?" degan. "Yo'q" degan. "Uni yaxshi anglaganmisan?" "Yo'q." "Undoq qilganmisan?" "Yo'q." "Mundoq qilganmisan?" "Yo'q." O't biroq Nargisni chaqirganlar. "Sen Qur'onni hammasini yodlaganmisan?" "Yo'q." "Uni qalbingga singdirganmisan?" Yo'q, uni hammasiga amal qilganmisan yoki tushunganmisan? Yo'q, o't bu yerga. Hammasi bilan gaplashib chiqib, o'zlarida o'sha natija yo'qligini o'zlariga isbotlaganlar. Yana obrazni gapiray, hujrani gapiryapti-da muvahhid Ibrohim. Jiyan bormisan? Ha, 6 yoshlik. Qancha Qur'on yodlagan o'zi? Mana hujra haqida gapiryapti. Qancha Qur'on yodlagansan? 2-tacha sura yodlagan deydi. Ha, bu muammoni javobgari muvahhidmi, manmi? Men javobgarman, uni jiyani Qur'onni yodlamayotgan bo'lsa. Eng og'ir kunlarda do'stlar, ateistlar xudo yo'q degan jamiyatda Qur'on o'qitdi bizni ustozlarimiz. Dinni mana shunaqa himoya qilinadi, riskga boriladi, harakat qilinadi. Rasmiy tomonga harakat qilinadi, iloji boricha musulmonlarga manfaatli bo'lgan ishga harakat qilinadi, ya'ni ijobatga harakat qilinadi, ijobiy narsalarga harakat qilinadi. O'zi hech narsa qilmagan, o'zida yo'q u narsa. Hazrati Umar hammasidan javobni olganlaridan keyin sizlardan kimdir Madinaga kirdimi deganlar. Yo'q deyishgan. Sizlar bu Madinaga nima maqsadda kelganingizlarni kimdir ichkaridan biladimi deganlar. Yo'q deyishgan. Agar kimdir Madinada shu niyatinglar bilan kelganingizlarni bilganda edi, sizlar bilan boshqacha gaplashardim deganlar. Ya'ni adabini berardim deganlar. Yaxshi ham bu fitna gaplaringni ichkarida musulmonlar eshitmagan. Shu joydan qaytlaring Misrga deganlar. Shu joydan qaytlaring. Qaytarib olganlar. Mana birinchi isyonga harakat. Amal qilinmayapti degan da'vo bilan harakat. Amal qilinmayapti degan da'vo bilan harakatga Hazrati Umar
zarba beryaptılar, dangallatdı boshiga uryaptılar. Qaytdi. Mana shu jamoat ketgandan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu dunyodan o'tdilar, o'sha jamoat yana qaytadan keldi. Kelib Hazrati Usmonni endi ayblashni boshlashdi. Usmon radhiyallohu anhu'ni jannati ekanligi bashorat qilingan tirikligida Zunnurayn laqabiga ega hofizi Qur'on, qori Qur'onni rasmiy Qur'on bo'lishligining asoschisi Usmon radhiyallohu anhu xalifa oqsoqol sashtandan o'tgan zotni xilofatni bo'shat deydi. Sen epila olmayapsan deydi. Sen deydi Uhud'da qochib ketgansan deydi. Sen deydi Hudaybiyya g'azotida bay'atda yo'q eding deydi. Bunda deydi, bunda deydi. Shunda Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhu yana maydondalar. Aytdilarki Hudaybiyyada yo'qligining sababi mushriklarning ichida edi-ku payg'ambar alayhissalom uni jo'natgan edilar axir ichkariga. O'shanda bo'lsa ham bay'atda mana bu Usmonning qo'li, bu mening qo'lim deb payg'ambarimiz o'zlari bay'at qilib Usmonning nomidan o'zlari bay'at qildilar-ku. Bu kifoya-ku dedilar. Uhudda qochib ketganligi to'g'risidagi gapga yana bir dalil keltirdilar. Payg'ambar alayhissalom buni mana qanday dedilar-ku. Yana ularning e'tirozlari yana dalil keltirdilar. Hamma e'tirozlarini eshitdi, vaziyatni ko'rdi, lekin nima qildi? Yo'q, biz haqiqatparvarmiz deydi. Qamal qilishdi uyini. Yawmuddor tarix yo o'qing. Mana shu sabr, siz ham Yawmuddorni o'qingda, ya'ni hovli kuni. Hovli kuni tarixda juda mashhur kun. Tarixchilar xong yig'lab shu tarixni yozishgan. Bu tarixni o'qishdan qo'rqamanman. Islom tarixida bu qadar og'ir hodisa bo'lmagan. Hovlini qamal qilishib, kirib devordan oshib tushib Hazrati Usmon radhiyallohu anhu'ni qo'llarini chopishgan. Qo'l chopganda qo'ldan sharlab qon oqqan. Shunda aytganlarki, bu Qur'onni birinchi yozgan qo'li deya deganlar. Qo'lni ko'rsatdi. Ana shu muvahhidlar o'sha zamondagi muvahhidlar nomi muvahhid qo'yib olgan, sabr qo'yib olgan bolalar o'sha paytda. Natijaga, ya'ni hodisaga real ko'z bilan qarangdi, hodisaga. Salbiy voqealar orqasidan jamoat chiqyapti Ahli Sunnaga qarshi. Ibn Sidin aytadilar, o'sha Yawmuddor kunidan keyin Hazrati Usmon radhiyallohu anhu'ni shahid qilganlaridan keyin biz endi hadis deb aytayotgan odamga qarashni boshladik. Agar u o'sha Hazrati Usmonga qarshi chiqqan jamoadan bo'lsa, hadisni olmaymiz. Agar u sunnat ahlidan, jamoat ahlidan, ahli sunnadan bo'lsa, uni hadisni oladigan bo'ldik. As-sanadu minad din, unzuru amman ta'khuduna dinakum dedilar. Sanad dindan. O'sha hodisa shu. Undan keyin kim chiqdi? Hazrati Usmondan keyin Hazrati Ali xalifa bo'ldilar. Hazrati Ali bilan Muoviya o'rtalarida muammo problemada musulmonlar kelishib bo'ldi endi qilich ko'tarmaymiz, kelishamiz deganda Hazrati Ali'ni adolatsizlikda va hatto kufrda ayblagan. Salbiy jihatni, ijobiy vaziyatdan salbiy jihatni ko'rib, bu salbiy vaziyati uchun Qur'ondan dalil qilgan jamoat paydo bo'ldi. Kim edi ular? Xavorijlar edi. İnil hukmu illa lillah deyişti. Ali'ye tirikligida cennet başaratını oyan. Birar marta yüzü butke karamagan. Tugulgende Kabe puşka uralgan. Gudakler içinde ilk Müslüman bugan. Ali'ni sen kafirsan deyişti. İcabi vaziyetten salbi halat op çıkıştı. Hop, kaysa sünnetke ergeşebdiyken bular? Bugun O'zbekistonda ijobiy vaziyatni sanayman. Ikkita bir oilaga borsam, er-xotin urushyapti. Bir-birini rosa yaxshi ko'radi. Aniq ko'rinib turibdi. Bir-birisiz o'lib qoladi. Lekin unisi gap bermaydi, bunisi gap bermaydi. Oilasida bo'lgan sanoqli tushunmovchiliklarni sanab, san undoqsan, men mundoqsan deyapti. Men aytdim, sizlarni hayotingizda, masalan deylik, 30 yil hayot kechirgan shular. 30 yil hayotingizda
bir-biriylarga yoqadigan ish bo'lmaganmi hech? Ya bo'lgan. Sanaylarchi desam sanab tugatolmaymiz dedi. Ha nimaga shuncha ijobiy vaziyat turganda salbiy vaziyatni oila buzyapsizlar? Nimaga? Shaytonning vazifasi emasmi bu desam, uyalib qoldilar, to'g'ri dedi. Men dedi shu ayolni olgandan keyin baraka topganman. Ayol aytdiki, men shu erim bilan haqiqiy sevgini, muhabbatni his qilganman. Ha bo'pti-da, shundan gapiringlar. Bu kichkina oiladagi vaziyat. O'zbekistondagi ijobiy vaziyatni ko'chada namoz o'qib bo'lmasa-da axir. Musulmonman desa qamalardi, musulmonman desa dahriylar paytida. Surgun qilinardi, kulak qilinardi, o'ldirilardi. Qancha odam surgun bo'lib ketdi. Shunda ham odamlar dinini, jonini, molini xatarga qo'yib dinini o'rgatdi, o'rgandi, harakat qildi kelajak avlodga yetkazishga. Eng yomon buni masalan SSR davrida ijobiy vaziyat bormidi? Yo'g'idi axir. Lekin o'sha joyda ham ijobiy vaziyatni topib, tashkil qilib kelajak avlodga shu xalqni ustozlari yetkazdi. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. O'tib ketgan barcha ustozlardan. O'sha hizbiylar aytadi hozir. Nima deydi? Diniy idorani kommunistlar tashkil qilgan. Ey sharafsiz, o'sha diniy idorani kommunistlar xudo yo'q degan jamoalarning ichida tashkil qilgan Eshon Bobohomni o'sha zamonasining mujohidi deyiladi. Qahramoni deyiladi. Ajdahoning og'zida diniy idora tashkil qilib, Ziyovuddinxon Eshon Bobohom Alloh rahmat qilsin, o'sha o'zining zamonasida oliy mahatlarni tashkil qilib, diniy ta'limni oz bo'lsa-da SSR bo'yicha yagona Toshkentda tashkil qilishligi qahramonlik bu. O'sha jamiyatda sen yashasang nima san? Sen u jamiyatda alkash bo'lib ketarding balki. Bular dinini saqlab qoldi. Nima uchun ijobiy vaziyatni ko'rgan odamni yomonlash kerak? Qizbiylar shunaqa deyapti. Endi qiziqligi bu qizbiy hozir qizbiylarni o'shani qochog'i. Nizomiddinov degan birodarimiz botga kirib, har turli ishlardan keyin oz oxiri e'tirof qildi. Sizga nisbatan suiqasd qilishlikka buyurdi. Keyin bu vaziyatni dedi, to'g'ri bo'ladimi desam, gapni aylantirdi. Oxiri tilini kesib tashlash kerak dedi Nizomiddinov. Keyin u chiqib o'zi e'tirof qildi. E'tirof qildi, birodarlar, bular musulmonlarning dushmani desam, meni gapimni odamlar tushunishlikka xohlamaganlarga aytayapman. Ko'pchilik tushunib bilyapti-da. Mahmud Abdulmo'min e'tirof qildi. Ha, menga nisbatan suiqasd uchun Nizomiddinovga taklif qilgan. Ha, aytayapti, tilmas boshini kesib tashlash kerak deyapti. Buni aytish orqali jinoyatni e'tirof qilyapti. Jinoyatini e'tirof qilyapti. Islom shariati yuzasidan bu qotil bu. Bu men Ukrainaga borsam, inshaalloh buni olib kelib, yuzma-yuz gaplashaman Mahmud bilan. Mahmud qochib ketmaydi lekin. Dunyoni xohlagan joyida senga o'xshagan odamlar bilan gaplashaman. Shariatni o'rtaga qo'yib gaplashaman. Sen ku shariatni qabul qilmaysan. Do'stlar, e'tirof qilyapti. Musulmonni o'ldirish, unga suiqasd qilish uchun atrofidagi odamlarga buyurtma beryapti. Ularni holatidan foydalanyapti. Qani qisa qildi. Masalan, suiqasd qilsa, u qamalib ketsa, ikkalasi ham unga pilus. Nimaga meni tilimni kesishlikka buyuryapti? Chunki biz aytayotgan gaplardan juda qattiq zarba edi. Hizb-i Tahrir hozir pul tikib tashkilotini ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishdan boshqa narsaga yaramay qoldi. Nimaga? O'sha bizni so'zimizni eshitish oqibatida ular parokanda bo'ldi, inqirozga yuz tutdi. Parokanda bo'ldi. E'tirof qildi. E'tirof qildi. Musulmonga suiqasd qilgan degani. Xo'sh, kim ekan bu hizbiylar? Endi hizbiylar bilan gaplashing, hech jahonda, hech qayerda ijobiy narsa gapirmaydi. Faqat salbiy narsa gapiradi. Faqat shundan biling, shayton da'vatchilari. Jahannam duotlari degan hadisda kelgan. Shayton da'vatchilari bular. Bular hech qachon musulmonlarning yuksalishini,
Körmeydi. Körse hem körmegenge aladı. Dizayner beni kulak diye tövdü. Ozu kulaklığını itiraf kıldı. Yaplaşın her daim şu salbi narsadan gapiradi. Salbi. Özünün hayatında icabi değerli narsa yok. Değerli özünün hayatında icabi narsa yok. Ben aytaman kim kanaka bo'lsa ham farzandlari tarbiya qilsin, Qur'on o'qisin, o'rgatsin. Qaniydi siyosiy dastak bo'lsa, hammamiz Qur'on o'qitib o'rgatsak, bolalarimizni to'g'ri ta'lim tarbiyasini bersak, yana bitta muammo bor birodarlar. Aytish oson, men yuqorida boshida ham aytdim. Bo'pti, qani diniy ta'lim beringlar desa, ta'lim beradigan kadr yetishmaydi. Ta'lim beradigan kadr masalasi ham problema, bu oddiy narsa emas. Buni ichida yuribmiz biz. İçide yuribmiz. Qanday qilsam, mesela hozir menda imkoniyatim bo'lsa, meni odamlar bazı tavakkullarni qilganimiz uchun o'zi chiqolmagan tomga tosh otyapti ular. O'zi qila olmaydi shu ishni. Shu vaziyatda ular musulmonlarga foydali bir narsa, ya'ni foydali bir narsa taqdim qila olmaydi. Nimaga? Ularning vazifasi musulmonlarga foydali bir ish qilish emas. Doim salbiy narsani, salbiy vaziyatni qo'zg'ash. Hozir O'zbekistonda do'stlar, sanayman desangiz, ijobiy, ya'ni ishlar ko'p. Ijobiy ishlardan foydalanish kerak. Bitta shunaqa epizod bo'lib qoldi. O'sha epizodni olib musulmonlarning ustiga baloyi battar og'darib yormaslik kerak. Müslüman mı zahir? Müslümanlarga yana da zarar buluşligini aldığını alıştığımız gerek. Bunun için meydanda tırış gerek. Meydanda yok bittesi yem. Yüzü yükemeydi. Bittesi Ukrayna'yı götürüp attı. Bittesi başkaca götürüp attı. Yok. Tuhmatını kıla uğradı. Nime, mesela ne alakası var beni bu geplerini yapırışligimde sen kulaksan, sen Müslümanlarını kamatkensen, kamagansan, seni kim? Kim dedi? Kimlerdir kullar? Davlat adamlarmış mıydı? Eşigin mütegede himoya qilib turganmış. Yok ki Narvada himoya qilib turganmış. Ha demek bunlar kepti de mıydı eşigin mütegege? Bu savol bergan bolalar şu atrofda yürüttüyken de. Meni tariximda, hayatımda şu abror bilan gaplashdim, keyin qamalib ketdim. Abror meni shunaqa sotdi, qamalganligi to'g'risida mana dalil degan yarim dona odam ko'rsata olmaydi bular. Lekin odamlarning ichida yomon otlik qilishlik uchun chiqib olib, o'zining nomi yo'q, kimligi ma'lum emas, chiqib olib bu deydi. Sizning oldingizga borsam qamalaman-ku, bundoq qilaman-ku, bundoq qilaman-ku deydi. Musibat. Musibat bu. Shuning uchun sizga ham alohida tashakkur. Biz birodarlar Peygamber aleyhi salatu vesselam'ın sünnetleri geri geçiyoruz. İcabi vaziyetlerine elhamdülillah itibar karatıp salbi vaziyetlerini bizi ki bu tüzetişlikke hareket kılıp olduğunu karab yürüyoruz. Bu etrafımızdaki havariciler, hızbiler, salafiler, haşaviler Müslümanların faydası için hizmet kimiydi bunlar? Bunlar siyasi destek istegen adamlar. Bugün kilip yaplaşamız. Kanakı yaplaşasam. Qanaqa gaplashasan muvahhid yo'qsan kizam. Shayton ham aytadi bir kun buni qo'lga tushiraman deydi. Lekin men nima deyman? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Deyman birortasini kuchi yetmaydi. Kader g'olib birodarlar. Allohga suyangan haqiqiy kuchga suyangan bo'ladi. Kim Allohga suyanmasa, dunyoni o'zida u talofatni ko'radi. Lekin dunyo talofatsiz bo'lmaydi baribir. Ya'ni oqibat hammamizga o'lim. Lekin qadarda Allohga suyangan g'olib bo'ladi. Wal aqibatu lil muttaqin deydi Alloh taolo. Salomat bo'ling. Rahmat sizga domla, Alloh razı olsin. Sağ olun. Hop.
Müslüman iradesi degen bir biraderimiz bu arada. Avval bir sohbetleşken edik. Keyin ancha vaqt to'xtab qoldik. Şu kişiye söz beramiz. Bu kişinin tanıştıraman oldun. Müslüman iradesi degen profildeki biraderimiz. YouTube'da maske bilen bir çıkıp menge nispeten bazı gaplarını yapırgendiler. Keyin men bilen özüm bilen doğrudan doğru sohbetke çıktılar ve bazı narsalarını itiraf kıldılar. Hazır gene keyin gaplaşamız degenedik. Mana bugün keptiler. Yine bazı sohbetlerini gaplaşamız. Müslüman iradesi. Yok mu? Alo. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Oğlum iyi akşamlar. Domlasan iyi akşamlar. Elhamdülillah. Yaxshimiz. Domla, o'tgan safar haqiqatan ham gaplarimiz qop ketdi. Hozirgina chala bo'lgan joylari bor. Domla, men hozir ular to'g'risida gapirmoqchi emasman. U gaplar to'g'risida emas, domla. Inshaalloh. Qo'limdan kelgancha tushuntiraman. Nima bo'lyapti? Nimalarni o'rganyapman? Oxirgi paytda nima bilan bandman? Shular to'g'risida gapiraman. Domla, hozir men 2.5 oyla bo'lib qoldi. Oxirgi payt mana shu dunyoda mana bu xristian yoki bo'lmasa umuman ateist bo'lgan mana bunaqa xolis naqa fizik keyin mana bu ekonomist prezidentlikka nomzod bo'lgan bir mana shunaqa olimlarni eshityapman-da, mana shunaqa mutaxassislarni nimalarni eshityapman. O'shalar hozir oxirgi payt mana shu koronavirus keyin mana shu koronavirusni xo'jayinlari keyin mana shu dunyoda global mana shunaqa ishlarni qiladigan narsalarni shularni ko'p fosh qilishyapti-da domlar. Men oxirgi payt shular bilan qiziqib qoldim. Ular hammasi o'zlari bilmagan tarzda mana bu bizga taalluqli narsalarni ham ko'p narsani ochib ketishyapti-da bular. 3-ta 4-ta shunaqa bir kuchli odamlarni eshityapman-da oxirgi payt. Keyin hadislarni mana bu qiyomat qoyinda bo'ladigan alomatlar to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan narsalarni ko'p narsalarni mana shular o'zlari bilmagan holda mana bu aytib qo'yishyapti-da, ochib ketishyapti. Ko'p narsalar mana shu yerda meni umuman shokka tushiryapti-da. Hozir men oxirgi bir haftadan oshdi bir fizikni eshityapman, fizik olimni eshityapman, ateist bo'lgan odam, hech qaysi dinni tan olmaydi, rus millatiga mansub. Hozir hamma narsani o'zini ilm fani bilan tagiga yetgan, hamma mana bu tabiatdagi, koinotdagi hamma narsani egasi borligini tushungan odam, lekin inoplanetalarga bir qanaqa bir boshqa sayyoralar bizni boshqaradi deb tushunadi, lekin hech qaysi dinni tan olmaydi. Hattoki o'sha ham mana shu hammasini aytib kelyapti-da, o'sha ham hattoki bizni to'g'rimizdagi ma'lumotlarni o'sha aytyapti. Ba'zi narsalarni aytib aytgani meni juda ham shokka tushiryapti-da. Men bu narsalarni sizdan eshitib turardim, domla, sizdan eshitib turardim. Shu aytganimdek, как бы shaxsiy ozgina nafrat borligi uchun, boshqa borligi uchun faktlarni ulab yana shu kimgadir ulayapti, yana shu musulmon jamoatlarga yopishtiryapti, shunaqa deb tushunardim-da men, domla. Uni og'zidan eshitgandan keyin u musulmonlarga, musulmonlar u odamga bir tin, ne только musulmon, xristian ham, buddist ham, unga bir tin odam. O'zini auditoriyasi uchun gapiryapti, lekin bizni polojeniyamizni qana gapirib beryapti-da shu domla. Qanday qilib bizni musulmonlarni ichiga вообще уже xristianlarni qanday qilib buzib yuborishdi, qanday qilib chalkashtirishdi. Asosan mana bu hozir konspirologiya bir narsa deyishadi-ku. Odamlar ishonadi, kimdir ishonmaydi shu narsaga. Shundan keladi, lekin hammana gapirgan gapi fakt bilan-da, odamlar. Qanday qilib xristianlarni chalkashtirishdi, qanday qilib islomga diversiya orqali chalkashtirishdi, qanday ana hattoki o'sha ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'risida bir yomon gap gapirilmaydi-da. O'sha uje hamma narsani navbatlab aytib kelgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam to'g'risida aytibdiki, potom появился пророк Магомед deyapti. Mana bu payg'ambar Muhammad paydo bo'ldi deyapti, yahudlarni deyapti, ribosini deyapti, shunaqangi sindirdi deyapti, shunaqangi immunitet topdi. Hozirgacha deyapti, o'shalar immunitet topgan yo'q, qanday qilib payg'ambarni yo'lidagi nimani sindirishdi, topishga yo'q deyapti. Islom demaydi u, tan olmaydi. Payg'ambarni o'ziga o'xshagan bir olim deb o'ylaydi, bitta kitob o'ylab yaratgan deb o'ylaydi. O'sha kitobga qarshi mana bu ribochilar, keyin mana bu yahudlar hech narsa qila olmayapti deb tushuntiradi-da. Lekin u shunchalik ham izlanish qilganku, bu gaplarni 5 yil oldin gapirib ketgan ekan-da domlar.
Mana shu yerda jamoatlar to'g'risida qanday qilib bu birinchi diversiyani o'ylab topgan yahud kim? Qanday qilib mana bu kabalistlar jodu bilan sehr bilan mana bu keyin jinlar olam bilan qanday bog'lanadi? Qanday dunyodagi barcha informatsiyalarni biladi? Men eshitib juda ham shokka tushdim da odamlar mana shu yerda anchagina gaplaringizni ko'p narsalarni siz bilib gapirganingizni men tushundimda men to'g'risi eshitgan sarim endi tasavvur qilavering qanaqa men o'zimdan xijolat bo'lib ketdimda qanchalik haqiqatdan birinchidan siz ham ko'p narsani emotsiyada gapirgansiz mana jahl bilan kimgadir masalan men sizni ham tushunaman siz ham bir odamsizda har bir yomon yomon sen falon piston deyversa sizga ham masalan sizda ham shunaqa bir agressiya qaytib paydo bo'ladi и bir narsalarni shaxsan o'sha shaxsga qarab yo'naltirishingiz mumkin и bu yondan qaraganga ham yomon ko'rganidan yopishtiryapti bu narsalarni deb tushunish mumkinda menda ham xuddi shunaqa holat bo'lganda domlar u yomon ko'rganidan shunday olib ulardida chalkashtiryapti mana qanday qilib men tushunmasdim qanday qilib geylar musulmonlarda sponsorit qilishi mumkin bo'lishi mumkin emas deb tushunardimda domlar haqiqatdan ham ba'zi bir mana shunaqa jamoatlarni geylarga haqiqatdan ham aloqasi yo'q просто проблема mana shu ana shunaqa diversionni mana bu islomni chalkashtiradigan guruhlarni bu tartib qoidasiga kirar ekan mana bu gomoseksualizm ulardagi rituallardan bittasi ekan ollohni qahrini keltiradigan narsalarni qancha bajarsa shuncha jinlar olamiga ularga yo'l ochilar ekan domlar o'sha bitta uslubi ekan bog'lanish ana shu jinlar bilan bog'lanish bu yoqda gapirsam gap judayam ko'p xullas nima demoqchiman buyoqda birodarlarga aytmoqchiman domla birinchi navbatda men hozir ham masalan o'sha pozitsiyamda qolaman hammani haq deb bilmayman hammani nima deydi do'zaxi yoki bir nima deydi jamoat anaqa kofir bo'ldi demayman domla bitta gumonim sizda edi lekin men bu narsadan tavba qildim to'g'risi и mana shunaqa bilmasdan gapirgan gaplarim uchun uzr so'rayman domla alloh uchun meni kechiring alloh uchun kechiring keyin hozir yana davom etaman inshaalloh xo'p yana nimani aytmoqchiman salomat bo'ling alloh taolo barchamizni o'zi gunohlarimizni kechirsin manga nisbatan avval ham aytganman bilmasdan shunaqangi yomon ya'ni montajlar orqali to'liq xulosaga bormasdan ya'ni qarshi har xil gaplarni gapirib tashlagan odamlarga har doim aytganman shaxsiy adovatim yo'q kechirganman meni Alloh kechirishini xohlayman ya'ni men o'zimni ham Allohning nazdida bandam deyilishligini orzu qilgan insonman Alloh taolo xatolarimizni kechirib yorug' yuz bilan iymon bilan o'tishligimizni nasib qilsin rahmat bu holatlar ya'ni global siyosat bilmasdan turib ummat ichidagi davom ettirsam bo'ladimi keyin islom ummatini ichidagi bo'layotgan problemalar juda katta tajribaga ilmga siyosiy ong saviyaga bog'liq buni bilmagan odam kimga xizmat qilayotganini bilmaydi albatta o'rganish kerak birlashish kerak islomiy birodarlik musulmon insonni sof ilmga ergashgan birodarlik halqasi bo'lish kerak ya'ni butun dunyo musulmonlari qandaydir jamiyat tashkilot kerak emas biz har bittamiz qahramon insonmiz har bittamiz Allohni ya'ni qasd bilan chiqargan xalqimiz Alloh taolo Qur'oni Karimda aynan u musulmon ummatini aytadi iymon keltirganlarga xitob qilib aytadiki liyuhurijan nima deydi odamlar ichidan qasddan chiqarilgan ummatsizlar deydi qasddan chiqargan Alloh taolo bizni ya'ni boshqalar uchun biz namuna o'rnak ya'ni mayoq deydi masalan dengizda adashib qolgan kema mayoqqa qarab yo'l topadi o'shaning uchun katta katta joylarga o'sha lampochkasini yoqib qo'yadi qadimda chirog'ini yoqib qo'ygan islom ummati o'sha mayoq islom ummatiga qarab butun xalqlar o'zini to'g'rilaydi agar musulmonlar bo'lmasa dunyo nimani yo'qotardi degan ajoyib bir kitob bor Muhammad G'azoliyni kitoblari ha islom bo'lmasa dunyo parokanda bo'ladi mana hozir Kordoba Qurtuba qadimda Ispaniyani shaharlaridan biri o'z davrida o'sha dunyoni ya'ni
bog'chasi bo'lgan. Bugun musulmonlarni o'sha joyda qirib, so'yib yo'qotgan millat hozir ayollari buzuq yo'llarda, erkaklari alkash, kelajagi yo'q. Biz qo'limizga qurol olib, terrorlarga aralashib, islomni yomonotlik qilishlik oqibatida islomdan sovutayotgan siyosatchilarga xizmat qilayotgan ukalarimga aytyapmanki, biz aytishimiz kerakki, uka, jonim birodarim, sen uylan, farzand bolachaqa ko'r, millatga, xalqqa islom avlodini yetishtir. Bo'ldi, boshqa vazifang qilma. Mana shu vazifani qil. Boshqa millatlar o'zlarini o'zlari yeb tamom qilib bo'ldi hozir. Kelajakka umidi yo'q. O'sha umidi yo'q xalqni ichiga bizni millat faqat tug'ilish bilangina yetib oladi. 2050-yilga borganda 80% xalqi Germaniyani musulmonlar bo'ladi. 80% tug'ilishni o'ziga statistika bu. Fransiyada tub aholi 1.5 million mi odam yo'qolyapti, o'lib boryapti. Ko'payish yo'q, oila yo'q. Musulmonlarda ko'payish. Yevropada eng ko'p qo'yilgan ism Muhammad. Eng ko'p qo'yilgan ism. Nimaga? Faqat tug'ilish musulmonlarda. Bu ishni biz islomning haqiqiy ta'limotiga amal qilib ko'p narsaga, bitta sunnatga amal qilsak butun millat g'alaba qozonamiz. Lekin nima qilyapmiz? Mana ichimizdan chiqqan yoshlar maydonga chiqib olib bu ishlar uchun jonini, molini, hayotini tikkan odamlarni dushmanga hadaf qilyapti, mishen qilib beryapti. Mana bular, mana shular, bularni yo'qotish kerak qilib beryapti. O'zi yo'q. O'zi yo'q. Men ularga imkon qadar yaxshi gapiryapman, samimiy bo'lyapman. Voy do'stim, men ham musulmonman. Menga kofirga degan muomala qilmagin. Shu muvahhid degan bola bir paytlar musulmonmanmi men desam, o'ylanib qoladi, "Ha, musulmonsiz. La ilaha illalloh deysiz-ki?" dedi oxiri zo'r qaytdi. Bizni musulmon deb bilmaydi bular. Bizni o'sha quloq, bizni dushmanga xizmat qiladigan, bizni sotqin, bizni birovni qamaydigan, bizni birovni qamatadigan deb tushunadi. Havorij ya'ni havorijlar Hazrati Ali'ni kofir deb tushunardi. Biz kofir emasmiz, birovni qamat nima qamatamiz biz? Men bunaqa risk, bunaqa tavakkul bilan atrofimdagi do'stlarim, meningga quloq solayotgan birodarlarim, xosatan yoshlarni ko'zini ochish tashvishim meni g'amim. Ey do'stim, men ko'rib keldim, 40 dan o'tdi yoshim. Katta-katta ulamolarni ko'rdim, katta-katta mujohidlarni ko'rdim, katta-katta har turli ko'chani ko'rgan odamlarni ko'rdim. Ol nasihatimni, tekinga bu. Olsan, hayotingga tatbiq qil, menga rahmat aytishing ham kerak emas, kelajakda haqqimga duo qilishing ham kerak emas. Lekin qiyomat kunida men bu da'vatim bilan adashganni to'g'ri yo'lga solishlik, Jabroil alayhi salatu vasallam inson bo'lganimda adashganni yo'lga solishlikni yaxshi ko'rardim degan. Jabroil alayhi salamning orzusi. Jabroil alayhi salatu vasallam yoqtirgan ish bu. Men buni qilyapman. Mening orzuyim shu. Lekin insof bilan ayting, menga dushman bo'layotgan odamlarning qo'lida qurol bor. Kim bu tavakkulni qilishi? Menga nima qizig'i bor buni? Mana men tijoratim bor, biznesim bor, ishim bor. Men birovning qo'liga qarab qolgan odam emasman. Xohlagan dunyoni, xohlagan joyga borib, xohlagan joyda xohlagan maishatimni qilib yursam bo'ladigan insonman. Menga nima keragi bor buni? Nima uchun bu ishni qilyapman? Menga PR kerakmi? Men nima qilaman PR? Nima keragi bor PR'da menga? Men ba'zi odamlar haqida gapirganimda meni ustimdan palonchilarga zakaz qilishgan. Mana mana shu eng mashhur narsalardan. Dindan gapiryapti, Instagramda chiqib olib da'vat qilyapti, o'zi otarchi. To'xta dedim, to'xtadi. Harakat qildi. Men buni maqtanish ma'nosida aytmayapman, Allohning nusrati ma'nosida aytyapman. Kuchi yetmadi. Keldi oxiri bo'ldi qo'l tashashdi, aka rahmat dedi, bo'ldi to'xtating dedi. Men insoniy fazilat o'laroq aytdimki, uzr qo'pol gapirganim uchun dedim. Meni atrofimdagi birodarim, musulmon do'stim, eng yaqin men uchun duo qilish kerak bo'lgan do'stim nima deyapti? Otarchidan uzr so'radi deyapti. Voy, seni diningni himoya qildik. Diningni sen ham himoya qilishing kerak edi. Bir og'iz chiqib gapira olganing yo'q shu odamlarga. Bu riskni qildik biz. Bu faxr ma'nosida emas, ibrat ma'nosida aytyapman. Men buni misol nima uchun aytayapman? Umr oz birodarlar.
Bugün ikide Fatiha'ya borup geldim. İkide. Adamlar ötüp gitti. Bizem sizden yakında ötüp gitti. Lekin bilin ki kılıyetken işimiz her daim İslam ümmetine biraz hadi kuzu açılmayan yaşlarımızda talim bu. Terbiye bulsun. Alın, örgenin, faydalanın. Menge kereymez. Rahmetinizden kereymez. Demek ki. Sizge alakta teşekkür. Menge uzun eğitim yapsın. Menge mesela ben uşa birinci yapırken yaklaşkenizden eğitken ben. Hadırama eğitemem bundan ki yine. Şahsi adavat yok. Çünkü tanımayım ben sizi. Şahsi kanak adavat buluşum. Menge düşmanlık kılıp yaman kurgan adamlarına hem şahsi adavatım yok. Mahmud'a hem şahsi adavatım yok. Şahsi adavatım yok. Kanak şahsi adavatım buluşum mümkün. Ben dünya meydanında hem ular erişe almayan narsalarına erişken ben. Lekin bunu yapırmasam kıyamet günü de cevap verişimliğini bilgenim için yapıyorum. Menge manfaat yok. Kıyamet günü cevapgarlık var. Abrar bilgen edin sen. Bu manevrler kuralını kurtarıp Müslümanlarını içine varıp iki de Müslüman birbirini öldürüyüp de cihatmaz bu. Bilerdin sen. Kitap sana talim vergen edin. Hadisini örgütgen edin. Ulamalarını tanıştırgen edin. Neme uçun şahsi rahatini közlep cim oturdun desin. Neme deyim ben kıyamette? Bu benim mesuliyetim. Ben bilen birge kabirge kırmaydı ki bu muvahhid degen, namı koyuvagen müşriklerini, bizde içimizdeki kulakları. Bunlar biz bilen kırmaydı kabirge. Ben cevap veremem bu narsalarımda. Şunun için eğitim ben meydana çıkıp, oy şeriat bu içe geplaş, şeriat bu içe kılıyetken işimnin hata ikerliğini ispatla, beni işimdi. Kimdir, kayırdadır, nimedir degen bursa, ben ayıp durmaz mı onun gibi? Taraf keşenmez mi? Beni kılıyetken işimni şeriat bu içe, şeriatke muvafık ispatla, ben onu doğrulayman. Nime uçun? Çünkü hata işte ketiş caizmez. Lekin, şeriat bu içe kılıyetken işimnin delili var mı? Ne için karşı buraya yapsınız? Ne için? Şahsi adavat mı? Yok ki şeriat yok mu yaptınız sizce? O şey İmam Hakim'de kegen hadisini aytken peytimde bu işini kılıp yürgenler beni mantaj kılıp, beni resimlerimi mantaj kılıp, avazlarımı mantaj kılıp, menge suikast, menge notoru, yani negatif fikirlerini tarikati yetkenlerge yani bu hadiske kure kılıyetken işinler ağır iş dedim. Ular tavba kılış orduge beni bravo anasına hakaret kılıyetti degen yapımı tarikat işte. İnsaftan mı şu? İnsaftan mez. Biz ne kılışımız gerek? Doğrulaş gerek. Yani hata bulsa beni yapım işim hata bulsa aydın. Şeriat bana şu deyin. Ben ergeç hemen. Şeriat baş közüm üstüge. Şeriat bizni yolumuz. Ne mi bugün takdir diye. Dünya kaysı tamamen ağırdarılıp gitsem şeriat bizni yolumuz. Şimdi yani bitti acip narsa vardı. Biz cihat kılıyetimiz deyip karar kabır kuvagen. Bunu a priori deydi. A priori. Yazın bunu kıdırın. Kant nazariyası da var. İnsan psikolojisi bu. A priori. Cihat kılıyetimiz. Biz mücahitimiz deyip namla vagen. A priori bu. Bizge ergeş gerek degen dava. A priori. Hizbiler Allah'ın dinini ağlayı kılıçtığını hareket kılıyetti. A priori. Dava doğru. Dava, alem şumul, lekin isbatı yok. Bunlar bu işini özlerine nisbet bergenden başka hiç bitti şeriatke muvafık cayı yok. Şimdi, ularını kılıyetken işlere notori ekelliğine aitsem, ne diyebdi? Cihatke karşı çıkıyordu diyebdi. Ben cihatke ne? Seni katillik ameliyatine karşı çıkıyordu. Mücahitke karşı çıkıyordu diyebdi. Sen mücahitmezsen ki, davayın mücahitme deyip. Sen kim seni mücahitme? Sen Türkiye'nin armiyasında hizmet kılıyıpken yiğitsen. Özbekistan'da armiyada hizmet kılıyıp kaçıp gittin. Türkiye'de hizmet kılıyıpsen. Tamam Müslümanlar Türkiye'de mücahit bulsan Türkiye'nin armiyasında hizmet kılıyıpsen. Demek bir yolda gelenin sen kafir muhtar değil mi? Senge karşı çıkan mücahitke karşı çıkan bu mıydı? Mücahitke karşı çıkan bu mıydı? Ben ne için mertteydim? Yakın. Ben bilen bir yürgen bitti bana. Yani biz bilen ticarette aldı sattık kıyam bana. 30 bin dolar pulumuzu uhletip ben bir kişiye bir yanı koydum bir yerimiz. Borgen o zaman karzı kötü öyle borgen. Kıdırı borsak işitli çiliyor bu şu bana. Oylası ki borsak yok kıdırı da. Hatta işitli yürüttü. İşitli içi de ben cihat, mücahit ben de yürüttü. Aslında kaçıp gitken benden karzı var. Mümkün mü reisiniz? Bu da gene hemmesi buna kadar gene mi? Buna kadar elden geliler var. O'zi xohlamasdan ketib qolganlar bor. Borib vaziyatni ko'rib, bu noto'g'ri desa otib tashaganlar bor. Ha, bularni aytyapmiz-ku, do'stim. Olam shumul gaplar, lekin borsangiz problema
Oy, ota onang bormi? Ha, ota onangga xizmatda. Hadisga ko'ra fa fihi ma fajahid. Hadis aytayapman unga. Ota onang haqqida jihad qil. Eng katta, men musulmonlarga yordam berishim kerak. Xo'p, ota onang musulmonmi? Ha. Eng avvalo ota onangga yordam ber, bor. Bu gap bu gapimga u bu ishni orqasidan tijorat, pul katta sistema qurganlar menga qarshi bo'lyapti. Hazilmas. Men dunyo bo'ylab safarga chiqadigan bo'lsam, hali bunaqa odamlar bilan ko'rishib gaplashsam, shariatga muvofiq emasligini isbotlab bersam, yuzma-yuz. Nima deydi ular? Qanaqa javob beradi? Mana dunyoning o'zida yuzma-yuz kelmayapti. Qana qilib qiyomatda javob beradi? Mana shunga o'xshagan narsalar bor. Bu musulmon irodasi nomi bilan kirgan birodarimiz ko'p narsalar hali oldinda keyincha yana bitta narsani aytay sizga. Bir hol siz ko'rgan narsalar albatta siyosiy o'yinlarning bir jabhasi. Masalan, ulamolar aytadiki, Dajjal qayerdan chiqadi degan savol berdi. Dajjal qayerdan chiqadi desa, sen qayerdan chiqishligiga qiziqma. Nimaga? U chiqadi baribir. Sen Dajjal chiqqan paytida iymonda sobit qolish bilan qiziq. Muhimi bu. Dajjal chiqadi, iymonda sobit bo'lishni o'rgan. Ha? Qul amantu billah, summa istaqim. Allohga iymon keltirdim deb ayt, keyin istiqomat qil. Dajjal chiqadimi? Yajuj majuj chiqadimi? Kim chiqishdan qat'i nazar iymonni haqni bilgan odam yo'lida davom etadi. O ishlar butun dunyoda, men o'sha avvalgi suhbatlarda ham aytganman, alohida bunga to'xtalganman. Butun dunyodagi mujodalalar din masalasida birodarlar. Satanistlar bor, globalistlar bor, evangelistlar bor, siyonizm bor, mason tashkilotlari. Hammasining tagida din bor. Diniy urinish bor. O'sha diniy urinishlarga qarshi dunyoni lol qoldira oladigan global muammolarni yechimi islomda. Buni bilgan dushman islomni qaroatlik qilyapti, yomonotlik qilyapti. Siz islomga foydangiz tegmasa zarar bermang. Qo'lingizga qurol olib terror tashkilotlari nomiga qo'shilib olmang. Islomni boshqa jabhalarda ko'rsating. Qobiliyatingizni ko'rsating, shu orqali islomga xizmat qiling, deyapmiz. Alhamdulillah, men aytay, 90% natijaga erishyapmiz. Bu Allohning nusrati. Endi hammani xursand qilib bo'lmaydi. Bu mumkin emas. Hamma mendan xursand bo'lsin degan odam munofiq bo'ladi. Chunki hammaga bir ya'ni gap aylantirib gapirgan bo'ladi. Ba'zi gaplaringiz botil yo'lda yurganlarga qarshi sizga ular norozilik kayfiyatini bildirish kerak. Meni otgani o'qi yo'q ateistlarni. Nimaga? Ateistdan hali birortasi kelib islomga qarshi gapirgan gapiga ya'ni gap ma'nosida kaltak yemay ketgani yo'q. Meni otgani o'qi yo'q sunnat inkorchilar. Kechana turk bilan bahslashgandim. Ko'ringlar iloji bo'lsa. Meni o'sha qo'liga qurol olib, shu orqali o'zini faoliyatini oqlayotganlar ko'rgani ko'zi yo'q. Agar samimiylari bo'lsa tavba qilyapti. O'shalardan 90% tavba qilib to'g'ri yo'lni topyapti. Bu YouTube. Men shuning uchun bu menga motivatsiya beradi. Alloh oldida inshaalloh ularni hujjat deb bilaman. Umid qilaman, ey bandam, meni roziligim uchun nima ish qilgansan desa, shunga o'xshagan ishlarim bor Allohning huzurida. Robbim, shuni sen uchun qilganman. Umuman manfaatim yo'q, seni roziliging uchun qilganman deya oladigan amallarimdan biri bu. Umid qilaman, orzu qilaman. Yana aytib qo'yay, meni ba'zi aksar siyosatchilar yoqtirmaydi. Alloh ko'rsatmasin, siyosiy qanday o'yinlar bo'lsa, muxolifat birinchi o'rinda bizni hadafga oladi. Nimaga? Ularning siyosiy o'yinlarini ichida o'shunaqangi haligisida aytayotgan geylar, transgenderlar, BBC ozodlik kabi dushmanni ichimizdagi til yog'lamachilari fosh bo'lib qolyapti. Ularning faoliyatlari, men buni faxr ma'nosida aytayotganim yo'q, juda ko'pchilik bu xalqimizning ichida fidokorlar ko'p. Ularni ya'ni haddini bildirib qo'yapti. Lekin o'shalar ro'yxatida meni ham hisobga olgan bo'ladi. Foylab yuribdi. Qachon qoqilar ekan? Buni shunaqa qilar ekan biz deb. Shu Qudrat bobojon bormi? Eltus peltus seltuzlari bormi? Hammasi sharlatan, hammasi xoin, hammasi xohlagan paytda millatiyu nomusini sotib, dushmandan oylik olib musulmonga qarshi, millatga qarshi xiyonat qilib yurgan odamlar.
Bunu açık oydan aytyapmız. Aytyapmız bunu. Domlar, roman konuşmaya tabii. Devam etsek bo'ladi mı domlar? Ha, domlar shu hozir men tushuntiraman hozir bu yerda hamma birodarlar o'tiribdi-da, masalan ki yoki bo'lmasa keyin ham bo'lsa eshitadi, qiz bu tahrirlikka ham bor, masalan salafiylikka ham bor yoki umuman neytral bo'lganlar ham bor. Bitta narsani tushunsin, meni qo'rqitsa bo'ladigan odam emasman yoki sotib olsa bo'ladigan odam emasman. Alloh saqlasin, iymonimni hech qachon sotmayman. Jannatdan boshqa narsaga hech narsani almashmayman-da. Qo'rqitsa bo'ladigan odam emasman. Aytsaki, bolangni o'ldiramiz, biz aytganda aytmaysan desa, o'ldir shahid, lekin oyog'ingni tagida Allohning yordami bilan do'zaxda olovini yoqaman deydigan odamman. Shunaqa qaytadigan odam emasman. Lekin bir narsani bir narsa eshityapmanmi, bilyapmanmi, vijdonimdan sakrab o'ta olmayman. Shuning uchun mana shu yerda gapimni gapirayapman. Hozir ham aytaman. Ana shu yerdagi birodarlarim, hali ham birodarim, Hizbi Tahrirdagi ham, o'sha Salafidagi ham, o'sha Zufar ham, Mahmud Abdulmo'min ham, Shayx Sodiq Samarqandini ham eshityapman, eshitaman, hammasini eshitaman. Ushlagan paytlaring qamovrasizlar. Men bilaman bu narsalarga statya va boshqa bor. Lekin men yana aytaman. Mana shu yerda ichkarida masalan aytayapti, siz ayta olmayapsan, siz bu narsa aytolmayaptimi, aytiladiganini eshitgim bo'ldi, lekin problema Abrorda yoki Zufarda yoki Mahmud Abdulmo yoki Shayx Sodiq Samarqandda emas, birodaringda emas. Men shu narsani tushundim mana shu narsani-da. Men xizmat qil Alloh uchun dinga, vatanga yoki bir o'zi вообще bola chaqamga bir yaxshi narsa qoldirish uchun qasam ichgan bo'laman. Masalan, shu narsani ketida yurgan odamman. To'g'ri, men ba'zi payt o'zimni bilyardni toshday sezaman, hali bunga eshitib ko'raman, bunga ergashmoqchi bo'laman, bunga ergashmoqchi bo'laman, lekin bitta narsani tushundim. Mahdi kelguncha haqiqatan ham hech kim bilan kelishmaydi. Mana bu yaxshilik qilaman degan bitta jamoat bor. Yaxshilik qilaman degan, islomni olib chiqaman, odamlarni taqiyulga boshlayman degan yana bitta jamoat bor. Lekin problema v tom, shu bir-biroq bilan kelisha olmaydigan joyi bor. Vot endi aytinglar, kim zarar bo'lish kerak? Nima uchun men bitta jamoatda bo'lishim kerak, bitta jamoatda urushim kerak? Nima uchun Abror tarafini olib Hizbi Tahrirni urushim kerak yoki Hizbi Tahrir tarafini olib masalan Salafiyni urushim kerak? Bu menga to'g'ri kelmaydi. Allohning dini bu emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qoldirgan bu narsa buni emas, birodarlar. Problema bir jamoatda ichimizda emas. Bitta narsani tushunishimiz kerak. Aytamanki, yana globalroq, yana teparoq qarashimiz kerak bu narsaga-da. Men shu narsani tushundim. Shuning uchun men neytralman mana shu joyda-da, lekin bitta musulmonni tarafini, bitta musulmonni urushmaslik kerakligini yaxshi tushundim. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis bor, bir musulmonga qo'l ko'tarsa, ikkita musulmon bir biriga qurol ko'tarsa, ikkalasi ham do'zaxda deganlar. Razbor bo'ladi, qaysi biri haq bo'lsa, bittasi do'zaxga ketadi, bittasi jannatga demaganlar. Bu degani kimdir haq bo'ladi, palibomi, lekin haq bo'lgani ham do'zaxga uchadi degani. Bu hazil gap emas-ku, birodarlar. Bu musulmon bo'lishimizdan maqsad bu jannatga to'g'ri kirib ketish maqsad emasmi? Do'zaxda Allohning do'zaxiga chida olamizmi? Bu hadis katta narsa-da, masalan, hazil gap emas-da. Mana shu narsani to'xtatishimiz kerak. Problema jamoatlarda bizda o'zaro emas. Meni tushunishim bo'yicha bu narsalarni qoldirish kerak inshaalloh. Problema boshqa joyda. Xo'p, yana nimani aytmoqchiman? Domla, o'zingizga bir iltimosimmi, murojaatimmi, nasihatimmi qanday tushunsangiz, mana shu ichkaridagi yigitlarimiz borki, mana shu Qobil Do'stmi, Mirazizmi, shunga o'xshagan yigitlarga iltimos, nasihat qiling, urushmang, so'kmang ularni, kamsitmang domla. Ular yiqilsa ham musulmon tarafga yiqilaman degan yigitlar. Meni qarashlarimda bu domla. Siz ham mana shu ozgina qanov bo'lsangiz, xudo xolasa nima deydi? Xalimlik bilan agar Tamam, ben tushundim sizni, lekin bu yerda bir masala bor. Men Mirazizni ham, Do'stovni ham shaxsiyati haqida hech qanday problemi yo'q. Musulmonman desa birodar deyveraman. Lekin bu yerda masalan, Maturidiylar hammasi sufiylar, sufiylar muvahhid emas, mushrik deyapti misol uchun. Bu gapni gapirmasa u kim meni hayotimda? Hech kim emas. Meni hayotimni xalaqit qiladigan jihati yo'q. Sizga hodisani orqa planlarini o'zi aytsa, fikrli inson ekansiz, tushunasiz. Shunaqa vaziyat bo'ldi. Qachon qarasa imomlarni haqorat qilib, musulmonlarni haqorat qilib, O'zbekistonda boshqa soha yo'qmi? Mana koronavirus pandemiyasi oqibatida meditsina sohamizda ham juda ko'p furjalar ko'rinib qoldi. Zaif jihatlarimiz. Bunda ham problemalar bor. Problema hamma sohada bor.
Mesela o dizayner. Dizaynerlik sahasında problemi yok mu? Var. Nima ki imamlar hakkında gapira olasan? Nima ki ulamalarını hakaret kıla olasan? Nima ki? Sen haklıgan gapini gapir bermaganligim uchun mu? Deb kança bularga karşı bu taifa cemaayı. Turdum ahırı bular çakırıştı. Ben yüzme yüz gaplaşasam da degenimde koçu yürgen adam bir günün çıkıp alıp abrar kel almaydı yüzme yüz kesin gaplaş olaylık dedi. Yani publikaga oynadı. Adamların içi de huddu ben koçu yürgen dedi. Vardım. 30 kişinin içi de gaplaştık. 30 kişi. Onun içi de halı, samimi, kança braderler var. Zor ballar. Hakikatte millet için canını fida kıladigen adamlar. Kahramanlar. Gaplaştık. Ben ettim. Eğer kliyetken işim şeriyetke zıt bulsa IT'ler ben toktayım ben. Barçadan uzun sorayım. Lekin kılıyetken işim, Kur'an, hadis, salaf ümmetinin fahmi bilen, delillengen bulsa ergeçesler mi desem? Ha ergeçemiz de işte. Hop saval dedim. Desem uşu günü anaka saval verdi. Umar Aslan braderimiz. İmamlar hakkında saval verdi. Ben ettim ki imamlar İslam'ın şiarı. İslam'ın şiarı. Şahs hakkında yapırsan yapıra vur. İmam de yapırışlıkı hakkımız yok. Nimaga dedi? Oyat dedi. Men oyatni aytib berdim. Tavba surasida Abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Tafsir aytib berdim. Tabariyda bunday kelgan, palonchida bunday kelgan. Hammasini gapirib berdim. Hadis payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha imomlarga shunaqangi İmam umuman o qorilar, olimlar, imomlarni haqorat qilgan odamni munofiq ekanligini ta'kidlaganlar. Qori imomlarni munofiq yomon ko'radi deganlar. Abu Hanifa bundoq dedilar, İmam Malik bunday deganlar. Tahoviyda mana bu matn bor, mana bunda mana qilgan bor. Aytib to'xtamay gapirdim. Tushunarlimi dedim? Ha, abror emas bo'tda dedim. Din bu. Agar ahli sunna bo'lsanglar, imomlar haqida aynan marazga aytdim. İmamlar hakkında gapirishga mutlaka hakkın yok dedi. Senin vazife Müslümanlarga dizayner sahasında hizmet kılış. Müslümanlar dizayner kerak degende senge karaydı. Sen işini kıl. Yani Müslümanların üye kanday buluş gerek. Kıblege karatılışlığı, taharatxana kanday buluş gerek, içkara havlu, taşkara havlu. Bunu oylansan. Bunu bilen şugullar. İmamlar hakkında gapirishlikke mutlaka hakkın yok desem korkutardı şimdi. Bo'ldi dedi, qo'l tashashdik. O'sha kuni musannif adham yo'q edi. Aytdim men musannif adhamni ham olib kelasizlar, chunki sizlarni ideologik shayxinglar qo'shtirmoq ichida asosiy da'vatchi shu. Muloyim bo'lib, mug'ambir bo'lib hammasini boshini aylantirib yorgan bola shu. Chunki bilgan edim, men kelganim kelishimni bilib qochib ketdi, meni bilishimcha. Dedim, ular yo boshqa ish bilan ketdi dedi, mayli nima bo'lgan dedi. Va'da berdi, do'stim. Va'da berdi, va'da bo'ldi, gapirmayman. Qasam ichishdi, bo'ldi bu narsani qo'l tashlashdi. O'sha kuni hamma e'tirof qildi. Meni o pastga o'tkazib qo'yishdi, keyin videoni menga qaratganda to'rga o'tirgan bo'lib qoldim. Hamma e'tirof qildi. O'sha kuni Fazliddin Parpiyev Turkiyadan chiqib yig'iladi. Nimaga birlashasanlar dedi. E'tibor beryapsizmi, kimga xizmat qilyapti ular? E'tibor beryapsizmi? Mir Rahmat Amerikadan turib dod dedi. Videolari turibdi. Nimaga birlashasanlar dedi. Müslümanlı birlashligidan meni Dajjal diye fazladın. O'zidan o'zi. Men fazladın bilan ko'rishmaganman, gaplashmaganman. Salom alik qilmaganman. Nimaga fazladın haligi shunaqa holat bor. Meni muxlisimni tortib oldi degan. Otarchilarda bo'ladi-yu. Ba'zi anaqalarda ham shunaqa holat bor. Muxlisini tortib olgandek ko'rindi bularga. Oy, fazladın. Nimaga bu jazamaga tushasiz? Nimaga? Bo'ldi bu ish ketgandan keyin men Mirozga aytdim, bu ish oxiriga yetish kerak. Musannifni olib kelinglar dedim. Bir marta chaqirdim Musannif bundoq dedi, ikki marta chaqirdim Musannif qochib ketdi. Mana shaqa qilib yurdi. Musannif mutlaqo qo'shilgisi yo'q. Nimaga? Tashqaridagi odamlar bilan qandaydir guruhlari bor bularni. Keyin nima bo'ldi? Keyin bir joyga ya'ni musannif adham bexabar chaqirishgan, hamma yig'ilgan, keyin meni chaqirishdi musannifga aytmasdan. Kelsam o'tiribdi musannif. Keldim men, salomlashdim, o'tirdim, ovqat suzishdi. Kirib o'tirib salom alik qilgan zahoti musannif qo'li qulog'iga telefonni qo'yib, aloqada chiqib ketib oldi.
keyin o'sha majlisni yiqqan bolani chaqirib, abro chaqirgan joyga meni chaqirmalaring. Nimaga men siz qanaqa qilasizlar deb ketvoryapti. Musulmonning tabiatimi shu. Qanaqa din dardi bor bularni? Bularni muxolifat dardi bor. Bularni shunaqangi vaziyatda dalil shariat haqida gaplashyapmiz. Men biror marta ularga konstitutsiyani gapirganim yo'q. Qochib ketdi. Keyin shu bilan keyin o'sha ish yana fitnalashib ketdi. Miraziz yana imomlarni gapirishni boshladi, sufiylarni ahmoqqa chiqardi. Mana shunaqangi hujumga indamay turishimiz joiz emas. Masalan, meniki joiz emas. To'g'ri, uslub biror qo'pol bo'lishligi yaxshi emas, axloqqa tegishli masala bu. Ba'zi holatlar biroz qo'pol bo'lib ketyapti. Tamom. Bularni ham anaqasi yo'q. To'g'rilash kerak, isloq qilish kerak. Lekin meni nimaga mushrik deyapti? Meni ustozimni nimaga mushrik deyapti? Nimaga indamay turishim kerak? Nimaga Imom Maturidiyni adashganga chiqaryapti? Nimaga bu muammolarni ko'taryapti? Men bularni gapirmasa, bularni gapirishligim ko'rilmagan, kuzatilmagan, ko'rilmaydi ham, kuzatilmaydi ham. Imom Maturidiy adashgan desa, butun boshli usul yo'qolib ketadi. Usul yo'q. Imom Maturidiyni maydondan olib tashlasangiz, Abu Hanifani maydondan olib tashlasangiz nima bo'ladi? Parokanda bo'ladi. Hamma Abu Hanifa bo'ladi. Mana hozir mana bitta Turkiyadan bitta qizimiz kirdi. Kecha bu o'sha Edip Yüksel bilan Aytan xonim, xush geldiniz. O'zbekcha konuşuyorsun, anlamım pek az anlıyorum diyorsunuz. Şimdi biz global yani konularda konuşuyoruz. Dün yani Edip Yüksel adında konuştuğumuz şeyler yani başka planda gerçek yani anlamda problemler var. Onları konuşuyoruz. Kusura bakma. Sonra konuşacağız inşallah. Bu problemi bütün dünyada din insan faktörünü başkarışı mümkün bulgen en ötkür kural. Din. 19 Kur'an'ın kodu degen gapni kotarıp alıp atrafıga adam yığılgenden keyin Türkiye hükümeti adaşken kılıp gapirib oturuptu Edip Yüksel degen şarlatan. Hadislerini inkar kıladı, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını hakaret kıladı. Kur'an'ın Tavbe suresindeki ahirge ikide ayet yok deydi. Şarlatan. Zamanasını en katta şarlatanlar Amerika'ya oturup alıp Arizona ştatı'ya Türkiye'nin siyasetine hareket kıladı. Maksat şu, atrafıga adam yığılgenden ki din kereymez bunlara. Maturidiylik adaşken degen adamlar atrafıga adam yığılgenden ki siyasetine aralaşadı. İslam ümmetine zarar verildi. Kızbilerde ne için biz ogohlantıramız? Biz onlarla Müslüman değiliz. Siz şuna arasını itibar kılın. Hala siz siyasette kurup, okup, organizasyonuz. Kup nasıl çıkadı? Ben bunlarla... yani bazasız gapirayotganim yok. Bende baza var. Bazen borligi uchun qo'rqmasdan live gaplashyapman, canlı gaplashyapman. Bazen bu mesela tupchiga tiqib qo'ymaydi mi chiqib? Nimaga qochib yuribdi hizbiylar? Shariatga amal qilmaganligi uchun. Hizbiylik, xalifa o'rnatamiz, shariat bo'lish kerak. Da'volar yig'ilgan odamlarga nima deydi? Varaqa tarqat. Problemani gapir, yig'il, ko'taril, qamal, qamat. Mana shunaqa siyasi urunishlar bilan İslam ümmetini kurban kıladı bular. Uşa kurbanlikke cim turuşligimiz hıyanet biz tamamen. Ben etibar verin. Hemen sohbetimini kurayım. Sadık Samarkandı braderim deyim ben tamam. Cüda ahlaklı, adabli insan, yakşı, seviyeli bale, atrafı da turgan adamlar, hazır adamlar mas, etibarlı, halis, yakşı, samimi adamlar. Lekin nima uchun Maturidiylarni, Ash'ariylarni adashganga chiqarishyapti bular? Nima maqsad? Atroflariga ko'proq muxolif jamiyatni yig'ib, kimnidir siyosatiga o'yin bo'lib qolishadi. Men bularni yuzma-yuz borganda aytganman, isbotlab berganman, "Oy, ko'zingizni ochinglar, kimga o'ynayapsizlar?" deganman. Ular tan olgan, tan bergan, haqiqatda deyishgan. U maydonda bo'lmaganlar aytaveradi, borganda undoq bo'lib qopti, yo'q. Real hodisa, men yana Turkiyaga borsam, yana bu gapni gaplashaman, muammo yo'q. Yusuf Davron chiqyapti. Nima emish? Imom Buxoriy bilan Maturidiy aqidasi o'rtasidagi farq.
Hey dostum, ne mi üçün kerey bu? İslam ümmetine yetmeydi mi? Problemi kerey, yana kerey mi? Yangi problemi ne mi üçün kerey? Ne mi üçün kerey? Diyetme. Cevap yok. Deydi, abrar deydi, umdak, abrar deydi. Suriye'de, İdilib'de ularga karşı gapirgan har bitta odam quloq, ularning gapiga quloq solmagan har bitta odam xoin. Bitta ular to'g'ri. Bizlarda ham shu. Men bunaqa deyotganim yo'q. Menga quloq solmasang hammang xoinsan deyotganim yo'q. Menga hujum qilyapti. Meni nasabimga hujum qilyapti. Ilmdagi ustozlarimga hujum qilyapti. Aytayapmanki, "Oy, meni so'ksang, meni haqorat qilsang qilaver. Qiyomat kuni alohida gaplashib olamiz. Bunga iymonim komil." Bilmasdan jaholat bilan qilayotgan bo'lsan, kechirdim. Alloh meni kechirishini umid qilaman. Lekin Imom Maturidiyga uzatgan tilingni kesaman. Vazifam bu. Imom Abu Hanifani adashganga chiqaryapsan, hadis yetib bormagan sahih emas deyapsan. To'xta, deyman. Deyman buni. Adobsiz ekansan, ha, adobsizman. Ana shu adobsizligim shariat adobi shu. Hazrat Umar urganda adobsizmidi? Subay ibn Islni qamab qo'yganda odobsizmidi? Hazrat Ali havorijlarga borib qilich bilan ularga qarshi qattiq muomala qilganda odobsizmidi? Odobsizmidi? Bu shariat o'yin emaski, ikki tomonni kesadi shariatni. Faqat ular qilichni ko'tarib olib bitta bizmi? Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun deyapti. O'sha muvahhid bugungi Ibrohim muvahhid degani. Va man lam yahkum bima anzalalloh fa ulayka humul kafirun. Xo'p. O'shatdagi men kim desam, al-am baqi ala umumihi qoidasini aytdimmi? Ha shu. Umumiy shu desa, sen ham kofir bo'lding demak. Nimaga bu oyatni aytsang faqat bizga biz kofir bo'lamiz? Sen ham kofir bo'lding, sen ham shariatni joriy qilayotganing yo'q. Alloh nozil qilgan narsa, nima desam, Qur'on deyapti. Injilchi, Tavrotchi, Zaburchi, hadis shariflarchi. Alloh nozil qilgan narsalar. Sen bu gapin bilan peygamberimizni ham kofir deyapsan. O'ylab gapiryapsanmi desam tushunmaydi. Tushunmasligini bilsa ham tanog'is kelmaydi. Yana aylanib kelib, bir tupikka tiqishimiz kerak. Bu quloq, bu qamatgan qamatyapsan deyaveradi. Problema shu birodarim. Problema shu. O'zi Imom Suyuti aytganlar. Imom Suyuti. Ya'ni mening nazdimda deyish uchun sen kimsan deganlar. Imom Suyuti mening nazdimda mana bu narsa mundoq. Mening nazdimda Abu Hanifa undoq deyish uchun sen kimsan deganlar. Kimsan? Sen kimsan? Hazrat Ali'nin rivoyatini keltirganlar. Agar johillar jim turganda edi, ixtilof bo'lmasa. Ixtilof nima uchun bo'lyapti hozir? Faqat johil gapiryapti. Chiqib olib, menimcha undoq, menimcha bundoq deyapti. Bu din menimcha bilan bo'lmaydi. Mana siz aytyapsiz. Fizika fanlari bo'yicha mutaxassis gapiryapti. Uni gapiga quloq solyapsiz. Sizni qanoat hosil qildiryapti. Nimaga? Sohasini egasi. Quloq solyapsiz. Doktorga boryapsiz. Jasadingizni, jismingizni unga omonat topshiryapsiz. Davola meni deyapsiz. Ishonyapsiz. Nima uchun ishonyapsiz? O'qigan. Nimaga oxirat uchun, din, diyonat uchun ahli ilmlarga omonat topshirilmaydi? Nimaga dinda hamma gapirish kerak? Hamma gapirsa hamma yangi din to'qiydi. Al-Qur'on du vujuh. Qur'onni o'zini bir qancha vajihlari bor. Xohlagan ma'noni olib ketsa, dunyoda 2 milliard din paydo bo'ladi. Bu juda ham xatarli. Men aytayapman buni, kitoblarda aniq turibdi. Shariatni bilmagan odam shariatdan gapirsa, qadimda jazolangan. Bugun jazo yo'q, hamma xohlaganda gapiryapti. Jazolash kerak o'zi aslida. Jazolash kerak. Ibn Taymiya mamlukiylarni ko'ndirgan. Ularga aytganki, Shi'a botiniy toifalarga qarshi jihod qilishimiz kerak. Nimaga? Bular sahobalarni so'kiyapti axir. Bular Oysha onamizni zinoda ayblayapti. Bu ichimizni tozalamaguncha bu salbchilar yoki mo'g'ullarga kuchimiz yetmaydi degan. Ha, bu ishlarni amalga oshirgandan keyin islom nusrat qozongan. Hozir Hizbiy bor ekan, nusrat kelmaydi. İçimizde turibdi. Bu muvahhid madde nomini olgan İbrahimler bor ekan, bu hali nusrat. Nusrat hali xom tomon bo'lmaslik kerak. Nimaga? İçimizde quloq. Bizni hech qachon zafarimizni ko'rolmaydi bular. Bularga indamay turishligimiz to'g'ri emas. O'shaning uchun xatolarimiz bo'lsa,
eyvallah eşigimiz lang açık kelim aytsın, kabul kılamız, doğrulayımız, hata bilen devam etiştikten Allah'tan panah sorayımız. Hata emez, şeriyetke muvafık bolsa, biz nemez şeriyetin gepiye ergesin adamlar. Biz bu amanatını yetkaziyetimiz. Çünkü umurumuzu şunge sarf kıldık. Bundan ki inge hayatımızda hem eğer dinge hücum bulsa cim turmayımız. Kim buluştan katliğine de? Cim turmayımız. Umurumuz kaçan kadarge bağlı. Lekin vazifemizini bacaramayız. Allah acil versin. Salamat olayım. Fikirle borundu az güne. Devam etsen buladı mı? Az güne fikirle borundu. Valla siz devam edin bu mesela şu bölümü toktatamız biz de yani bombalık yakınlaşıp aldı biraz çarçın. Şu avalan boru şu ben şu yana şu yapımda etmişim ben brotherlet beni ne doğru düşünmezsin ya ki bir ne bileyim ayçmazsın ki işte bana bizde tam geyle tam sponsor etkilerken şuna kadar diye yaptı dedi yok. Agar shunaqa bo'lgan taqdirdayam bu yerda sizlarning ayblaring yo bir narsalaring bo'lmaydi, bilmasdan qilayotgandirsizlar, boshqadirsizlar. Lekin shu narsani bildinglarmi masalan, tomir qayerga boribdi, uzilib yetib boryapti. Shuni o'sha narsadan tark qilish kerak, o'sha narsadan chiqish kerakda, yoki bo'lmasa, hech bo'lmasa boshqa birodarlarga nisbatan bag'irlaringni qo'yga nima deydi, ochishni o'rganish kerakda. Qani shu narsa qo'ldan keladimi? Qaysi bir jamoat masalan qila oladimi shu narsani? Qizbi tahrir salafiy deyo salafiy de masalan qizbi tahrir de yoki masalan o'shalar masalan O'zbekistondagi mana sizga nisbatan qani bir-birlariga shu narsani qila oladi mana xolis bo'lishsa agarda mana shu narsani qilsin men bir qo'yil qo'li agar meni ixtiyorim o'zimda bo'lganda edi men nima qilgan bo'lardim hamma diniy jamoa bormi mana shu tam har xil partiyalar bormi boshqasi bormi hammasiga aytgan bo'lardi mana siz dinga xizmat qilmoqchimisan mana ke O'zbekistonga pожалуйста ke qani xizmat qilgin mana shu partiyalarga O'zbekiston rivoji uchun bir narsa qilmoqchimisan, gaping rost bo'lsa mana ke. Qani qiling, faqat lekin ichkarida urush bo'lmaydi. Jimgina mana shu yerda faqat davlat uchun xizmat qilamiz. Men shunaqa qilgan bo'lardim, lekin bilmadim bu narsa qanchalik realni yoki real emasligini. Lekin men bitta narsani domla hozir oxirida inshaalloh hozir tugataman gapimni. Uzib qo'yishmasa bo'ldi. Yana ozgina siyosiy maydonga ham aylanadi mana bu sizni joyingiz. Men bilaman sizni hech narsa qila olmaysiz masalan. Siyosat borasida, boshqa borasida. Lekin prosta sizni maydoningizda ham ko'p narsalar hal bo'lishini bilaman-da. Hozir mana bu aytadigan odamlarni siyosatiga qaraganda hozir mana bu dollarda umri tugayapti deyshyapti. Kimda tabiiy resurslar bor, kimda oltin ko'p bo'lsa ana shular dunyoga egalik qiladi. Shunaqa zamon kelyapti deyshyapti. Ayni endi bir topinglar qani oltin kimda ko'p? Kim dunyoda mana yetakchi o'yinlarda turadi? Mana shunaqa koronaviruslarda qayerda nomer o'tadigan bo'lsa, ana shaqlarda iskussinni bir qanaqa narsalar boshlashlari mumkin. Chunki bu narsalarda ana shu ateist fizika aytyapti, qana qilib bir joylarda resursini olish uchun kakraz ana shu dindorlarni bir bo'g'iga urushtirib, klanlarga aylantirib, qurol bilan ta'mirlaydi. O'sha davlatni urushini to'xtatmaydi hech qachon. O'sha yerda resurslarni tekinga olib ketaveradi, o'zlari pechat qilgan dollarni beradi qo'llariga, qurol beradi, yana uraveradi. Birov bilan ikkita quyonni uradi. Ham mana shu yomon ko'rgan dindorlarni o'ldirishadi, ham boyligini olib ketadi. Ukrainada ham mana shunaqa narsa bo'lgan deyshat. Mana Donetsk, Lugansk shunga o'xshagan joylarda o'sha yerda gazni boshqasi uchun ana shu narsani endi olib chiqib ketishar ekan. Endi tushunishim bo'yicha hozir O'zbekistonda ham shunaqa narsa qilish shunga o'xshagan narsalarni kuzatilyapti mana. Mana ular bo'lmasa qizig'i yo'q musulmonda ham boshqasida ham qizig'i yo'q. Lekin ularni siyosiy analizlarini ko'rib men shu narsani tushunyapman. Bizda yaxshi vaziyat emasda, masalan, ozgina hukumatimizga ham shu narsani murojaat qilgan bo'lardim. To'g'ri, bizda masalan din borasi boshqa narsa yaxshi, lekin xalqni ozgina boqmasa bo'lmaydi. Xalqni boqmasa bo'lmaydi. Rossiyadagi pulni ham berish kerak emas. Rossiyaning yarmi $200 bo'lsa ham o haq berish kerak oylik, lekin ish joyi bo'lish kerak. Obязательно odamlarda выбор bo'lsin. Bitta oilada hech bo'lmasa bitta ikkita kishi ishlasin. Noiloj bo'lgandan Rossiyaga keladigan bo'lmasin odamlar. Hozir qanaqa vaziyat bo'lyapti? Hozir yana bir marta koronavirus valnasi qo'zg'asa Rossiyada, yana biz qanchamiz ketamiz? Shaxsan men ham ketaman, uje toqat qila olmayman masalan. Meni ham ishim yaxshi emas bu yerda. Lekin mana shu narsani bu shuncha xalqni boqadigan masalan bir narsalarni o'ylab topish kerak. Ish o'rnim boshqa ko'p bermasin, lekin odamlarda yeydigan bir narsa bo'lsin. Bu nima uchun demoqchiman? Hozir domlar mana qora kuchlar aralashyapti, bizni davlatimizni parokanda qilishmoqchi, shunga o'xshagan narsalar aytishyapti-ku. Nafaqat qora kuchlar, hozir dajjol kelsin odamlarga. Agar shu ketish bo'lsa, odamlar och qolaversa, dajjol kelsin aytsak, hukumatingni og'darib beraman, menga ergashasan desa,
ergashadi odamlar. I ular neprav bo'lmaydi, nohaq bo'lmaydi, chunki chelovekskiy faktor degan narsa bu. Odamzod och qolsa, qiynalsa, ayniqsa bola chaqasi och qolsa, bola chaqani ko'ziga qarashdan strashn narsa yo'q. Любой erkak bu narsani tushunadi, любой ota-ona bu narsani. Mana shunaqa narsalarni o'ylash kerak. Bizni davlatimizga nisbatan yaxshi fitnalar o'ylanmagan. Hozir mana shu koronavirusni rulit qiladigan korporatsiyalar, mana shu dunyodagi urushlarni hamma fitnalarni rulit qiladigan korporatsiyalar katta stavkani O'zbekistonga, O'rta Osiyoga qilyapti deb eshitdim. Chunki bizda oltin, shunga o'xshagan zaxiralar juda katta. Hozir birikadigan zamon, birikadigan zamon. Agar shuni ketaversak, prosta biz ana bu yana mana shu qirilib ketadigan mana bunaqa genotsid bo'lgan xalqlarga o'xshab ozgina qolganimizdan keyin har joydan ovozimiz chiqadigan bo'lib qoladi. Tamom bizni davlatimizdan bo'lmay qolishi mumkin. Mana shu narsani g'amida bo'lish kerak. Hamma birikishadigan davr, hozir urushadigan davr emas. Domla, men mana shu katta siyosatchilarni, boshqalarni, analitiklarni shu narsani ko'rayapman, domla. Mana shu narsaga urinishimiz kerak, domla, tortishmasligimiz kerak. Biz mana migrantdan, mana migrantdan nomidan gapiraman, domla, to'g'ri arazlagan joyimiz bor, boshqa qilgan joyimiz bor. Davlatdan bir ba'zi bir narsalardan noroziligimiz bor, lekin hech qachon urush bo'lishini xohlamaymiz. Biz shaxsan 14 yildan beri ishlayapman bu yerda. Uy joy qildim, boshqa qildim, to'y qilish niyatim bor, boshqa qilish niyatim bor. Bir narsalar bo'lib ketishini xohlamayman, masalan, menga o'xshagan milliontada masalan. Hech kim xohlamaydi vatanda urush bo'lishini, boshqa bo'lishini. Lekin ssenariy, mana bu hozirgi ssenariy chiroyli emasda. Mana shu narsalarni aytmoqchi edim. Ajr bersin, ehtiyot qilinglar safarlarim. Alloh taolo quvvat bersin. Inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Biz o'sha kuchimiz yetadimi, yetmaydimi, haq taraf turishimiz Ibrohim alayhi salatu vasallamni o'tga otgan tarafda emas, uni o'tni o'chiradigan tarafda bo'lishga harakat qilamiz. Facebookda 4 soatda bo'lib qolar ekan, 4 soat bo'lib suhbatimizga. Azizlar, rozi bo'lasizlar, bugungi suhbatni shu joyda yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining roziligiga erishadigan bandalardan qilsin, diniga xizmat qiladigan, rahmatni qovoji uchun xizmatda bo'ladigan musulmonlardan bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruk va natubu ilayk va akhiru du'wana anil hamdu. Thank you.